Firdavsiy yurtiga safar va Nishopur uchun jang. Munojot qildi u. Ey dondor jangchi, janglar oromini olganing yetar. Qarshila bu onni va neki ishga qo'l urarsan, boshingga ko'tar. Firdavsiyning satrlaridan taralgan ohanglar quloğim ostida jaranglab turardi va men hech qo'nim topmasdim. 7 yil mobaynida qilichim va erishgan yutuqlarimni bir chetga uloqtirib, yebman, uxlabman. Biroq endi g'aflat uyqusini tark etish vaqti keldi. Yana dubulg'amni boshimga kiyib, savutimni egnimga ilib safar istadim. Mendan 350 yil muqaddam yuqoridagi satrlarni bitgan Firdavsiy yashagan zaminga yo'l oldim. Xohish istaklarimni ro'yobga chiqarish vaqti yetdi. Olamni zabt etish maqsadida amaliy qadam tashladim va bu ishni Xurosondan boshlashni ma'qul ko'rdim. Eshitdimki, Xuroson zaminidan muattar bo'y taralib turar emish. Har bir xurosonlik yoki shoir yoki mashhur olimmish. Xuddiki Samarqand o'zining shirin shakar qovunlari bilan dong taratgani, dunyoning boshqa joyida buning kabi qovunlarni yetishtirib bo'lmagani singari Xuroson ham o'zining adabiyoti va san'ati bilan betakror emish. Xurosonning olimlari va shoirlari dunyoning manaman degan olimlari va shoirlari safidan joy olgan deyishdi. Men o'sha dong'i olamga ketgan yurt tuprog'iga qadam bosadigan kunimni intizorlik bilan kutmoqda edim. Maqsadim o'sha yurtning erlari bilan har bu zarb san'atida bellashmoq, bu borada kimning mahorati ustunroq, menikimi, ularnikimi? Mana shu masalaga oydinlik kiritishdan iborat edi. Men qarorgohimda harbiy holat e'lon qildim. Sahar mardondan qosh qoraygunga qadar jangga tayyorgarlik mashqlari qizib ketdi. Men va jangchilarim tanamizdagi zaiflikni bartaraf etish, oltidagi bellashuvga munosib tarzda tayyor bo'lish uchun jang san'atining barcha qoidalarini o'zlashtirishga kirishdik. Ot choptirib, nayza uloqtirib, o'q otish mashqlarini bajara turib, xayolimdan bir o'y kechdi. Ayni shu damlarda 40 yoshni qarshilab turgan ekanman. Axir bu yosh inson umrining eng gullagan fasli. Vujudi g'ayrat va shijoat, ongu shuuri ilm va hikmat ziyosi bilan yorishgan davrku. Va ayni shu yoshda Tur tog'ida Muhammad sallallohu alayhi va sallam Makka yaqinidagi Hiro g'orida payg'ambarlik rutbasiga noyil bo'lgandi. Mening ayni shu yoshda o'zimni o'zim taftish qilishim, tanballik va zaiflik illatlaridan qutulish uchun chora izlashim, kayfu safo va hayu havaslardan bezishim bularning barchasi tasodif emasdi chamamda. Men 40 yoshga o'tgan umrimga baho berish, bugungi hayotimni tartibga solish, ertangi ishlarimni rejalashtirish darajasiga erishdim nazarimda. Va ayni 40 yosh zakosi o'tgan 7 yillik umrimga achinish hissini tug'dirdi. Har qalay hijriy 777 yil. Mening hayotimga tub burilish yili bo'ldi. Men yana harbiy mashqlar, jangovar tayyorgarlik sinovlari bag'riga sho'ng'idim. Kurash musobaqalarida chiniqa boshladim, chunki jangda shunday hollar bo'ladiki, dushman bilan qurolsiz yuzma-yuz kelasan. O'shanda yoqa ushlashib, kurash usulida jang qilasan. Kim jisman chiniqqan, kurash usullarini yana o'zlashtirgan, epchil va chaqqon bo'lsa, bu kurashda qo'li baland keladi. Raqibini yerga uloqtirib, uni yakson qiladi. Bir kuni o'zimni va jangchilarimni chetdan turib kuzatdim. Jismonan beqiyos kuchga to'lgan, jangga tayyorgarlik holatda edik. Hijriy 778 yilning erta bahorida sigirlarning yilni sutga to'lib, Samarqand aholisi diqqinafas xonishlikdan qutulib, shahar tashqarisiga chiqib, tabiat qo'ynida
qimiz ichib orom olayotgan payt men qo'shinimni jangovar safarga otlantirdim. Bundan sal avvalroq ikkita katta otlar uyurini Xuroson chegaralarida to'xtab bizni kutib turishini tayinlab yo'lga kuzatdi. Xuroson chegarasigacha odatiy yurish bilan chegaradan o'tgach esa jangovar tezlikda ot choptirishni rejalashtirgandim. Buning uchun zaxira otlarga ehtiyoj bor. Shundan chegarada otlarni almashtirdik, chunki bundan buyon kecha kunduz to'xtovsiz harakat qilishimiz kerak. Jang san'atida har bir narsa, kattami, kichikmi ahamiyatga molik. Men ana shu qoidaga rioya qilaman. Masalan, safarga chiqishimizdan oldin otlarga faqat quruq yem hashak berishlarini tayinladim. Ularga quritilgan beda va arpa yemi berishardi. Chunki maydonda boqilgan va ko'k o't yegan otlar uzoq masofaga chopa olmaydilar, tezda charchab, nafas yo'llari bekilib qoladi. Mening Xurosonda birinchi boradigan manzilim Nishopur edi. Eshitgandimki, bu shahar Xurosonning asosiy tayanchi ekan. O'lkadagi eng boy shahar ekanligini ta'riflashgan. Aytishlaricha, har kuni 200 ta savdo karvonlari Nishopurdan chiqib sharqqa, Xitoyga qarab, g'arbga Rum mamlakatiga tomon yo'l olar ekan. Nishopurda o'zaro oldi-sotdi savdolari faqat tilla tangalar orqali amalga oshirilishidan, kumush tangalar muomalada deyarli ishlatilmasligidan xabarim bor edi. Agar kumush tangalar bilan savdo qilgan taqdirda ham uni sanab o'tirishmas, tarozining pallasiga to'kib o'lchab olishardi. Chunki savdo shartnomalari juda katta. Pul ko'pligidan kumush tangalarni sanab o'tirishga Nishopurlik savdogarlarning vaqti yo'q edi. Menga aytishdiki, Nishopurning omborxonalari ipak matolar bilan liq to'la. Boshqacha qilib aytganda, ularni Samarqand va Nishopur oralig'idagi masofaga poyondoz qilib to'shasa bo'larmish. Qolaversa, Nishopur dunyoda ipak matolar savdo markazi hisoblanar ekan. Xurosonda Nishopurdan boshqa yana bir qator shaharlar, xususan sabzavor va basharro'y singari markazlar ham bor. Birisi Xuroson shimolida, ikkinchisi janubida joylashgan. Menga sabzavorda 300 ming nafar gilam to'quvchi ustalar mehnat qilishini, bu shahar dunyo gilamdo'zlik markazi ekanini so'zlab berishdi. Sabzavor gilamdo'zlarining soni sal mubolag'a bo'lib tuyulgan bo'lsa-da, ammo dunyoda sabzavordek eng ko'p gilam to'qiladigan boshqa bir shahar yo'qligiga bog'arim bor edi. Basharro'y menda o'zgacha taassurot uyg'otdi. Aytishlaricha, bu shahar ilm ahli bilan liq to'la emish. Naql qilishlaricha, bu shaharda ilm bilan mashg'ul bo'lmagan kishi yo'q ekan. Shahar ahlining barisi olim emishu tirikchilik kechirish, qora qozonni qaynatish uchun ter to'kib qora mehnat qilar ekan. Eshitdimki, Basharro'yda o'tin teruvchilar cho'ldan o'simlik poyasini terib kelib, sotuvchi kishilar bo'lib, xuddi shu odamlar fanlarning peshqadamlari ham ekanlar. Masalan, shahar muftisi yoki eshakda yuk tashuvchi kishilar odamlar bo'lib, ular arab tilida yozilgan kitoblarni o'qib, o'zaro bahs yuritishar emish. Men bu qiziqarli yurt odamlarini o'z ko'zim bilan ko'rmoqchi bo'ldim. Juda ajabtovur narsalarni eshitdim. Endi shu gaplar rostmi yoki shunchaki uydirmami, ko'rib ishonch hosil qilishim kerak. Hozircha esa mubolag'a bo'lsa kerak degan fikrdaman. Xurosonni qo'lga kiritishim uchun unga to'satdan hujum qilishim kerak deb hisobladim. Shuning uchun harbiy tayyorgarlik mashqlarini boshlaganimda bu xatti-harakatlarning sababini so'raganlarga Arshagobodni bosib olmoqchiman degan javob bilan chegaralangandim. Sirni hech kim bilan bo'lishmadim, chunki sir ichingda tursagina sir. Eng ishongan kishingga so'zlagan taqdiringda ham uning sirligi qolmaydi. Hamma meni Arshagobodga yo'l oldi deb o'ylagandi. Hatto harbiydagi safdoshlarim ham hozircha bu sirdan voqif emasdilar. Men Arshagobodga kirmadim.
Agar kirsam Nishopurga, tog' yon bag'ridagi yo'ldan borishimga to'g'ri kelardi. Bu menga ma'qul emasdi, chunki Nishopurga tezroq yetib borishim uchun tekis va ravon yo'ldan yurishim shart edi. Marvda yo'l boshlovchilikka 4 nafar kishini yolladim. Ular shaharlar aro yuk tashuvchi hayvonlarni haydash bilan shug'ullanganlari uchun sahrodagi yo'llarni ulardan ko'ra yaxshi biladigan boshqa odamni topish dushvor. Qolaversa, men yollagan kishilar umr bo'yi Arshagobod bilan Nishopur oralig'ida qatnagan kishilar edi. Ular meni Nishopurga kuzatib borishga rozi bo'lishdi. Faqat Nishopurga yaqin joyda toqqa duch kelishimiz va undan oshib o'tish uchun albatta dovondan kechish lozim bo'lishini aytishdi. Men o'sha dovonning manzarasini so'zda tasvirlab berishlarini so'radim. Ularning aytishicha dovon torgina tog' yo'lidan iborat bo'lib, bir tomoni xuddi osilgan kabi osma xarsanglar, yo'lakning ikkinchi tomoni jarlikdan iborat ekan. Tor yo'lak keta-ketguncha jarlik bo'ylab cho'zilgan emish. Darada odamlar yashaydimi deb so'radim ulardan. Bir nechta aholi turar joylari bor, javob qildi yo'l boshlovchilar. Tog' qishloqlari qanday tartibda joylashgan deb so'ragandim, ular nega meni bu narsa qiziqtirayotganini tushunishmadi. Men esam bizga birinchi bo'lib duch keladigan qishloqlar keyingilaridan yuqoriroqda joylashganmi yoki pastroqdami, shuni bilmoqchi edim. Sababi bu qishloq pastda joylashgan bo'lsa, bizning bu qishloqqa kirganimizni keyingi qishloqdagilar ko'rib, Nishopurga xabar yetkazadilar va Nishopurliklar menga qarshi mudofa choralarini ko'rib qo'yadilar. Shuning uchun ham tog'lik aholi mening qo'shinimni ko'rmagani ma'qul. Chunki men Nishopur ustiga bostirib borganimda uning hukmdori va aholisi bizga qarshilik ko'rsatishga ulgurmay qolishini istagandim. Dovonning uzunligi undan bir kechada qo'shinimni olib o'tish imkonini bermasdi. Qolaversa, otliq qo'shinni kechki payt dovondan olib o'tish xavfli. Ozgina ehtiyotsizlik tufayli ko'p askarlarim jarga qulab ketishi mumkin edi. Shart-sharoitlarni obdon o'rgangach, men u tog'ni aylanib o'tishga qaror qildim. Har bir jangchiga uyurdan bittadan zaxira ot ajratildi. Jangchilar darhol tushundilarki, oldda ularni uzoq va to'xtovsiz bosiladigan masofalar kutmoqda. Men qo'shinga hattoki ovqatlanib olishga ham fursat qoldirmadim. Ular yo'l-yo'lakay otdan tushmay taomlanishdi. Har bir harbiy bo'linma rahbari muayyan masofani bosib o'tgach, bo'linmasini to'xtatib, jangchilarga dam berar, otlar almashtirilib yana yo'lga tushilardi. Jangchilar hordiq chiqarayotgan paytda otlarga bir bo'lakdan suli unidan tayyorlangan xamir berilardi. Pahol, beda yoki arpa berishga vaqt yo'q edi. Men hamisha mavrona har bahoridek bahor, uning maftunkor manzaralariga monand go'zallik boshqa joyda bo'lmasa kerak deb o'ylardim. Yanglishgan ekanman. Xorasonning ko'klami ham mavrona harnikidan asti qolishmas ekan. Tog' yon bag'rlari yashillikka burkangan, irmoqlardan shildirab oqayotgan zilol suv xuddi billur kabi tovlanadi. Qisqasi, ta'rifga so'z yo'q. Tabiat har qancha maftunkor bo'lmasin, bizning to'xtash tugul otlarni da sekinlatishga haqqimiz yo'q edi. Bundan tashqari men harbiy bo'linma boshliqlariga yo'l bo'yi hech kimning bizdan o'zib ketishiga yo'l qo'yib bo'lmasligini, agar shunday hol sodir bo'lsa, o'sha suvoriy kim bo'lishidan qat'iy nazar mavq etilishi lozimligini ta'kidlagandim. Chunki harbiy safarda qo'shinning xavfsizligi uchun taqiqlangan hududga kirib qolgan kishi so'rab surishtirilmay yo'q qilinadi. Bu bir emas, bir necha kishi ham bo'lishi mumkin. Juma kuni biz Dehi Bola qishlog'iga yetdik. Masjid bor ekan. Unga kirib hayron bo'ldim. U huvillab yotardi. Biror bir diniy xodim bormi deb so'radim. Moshguruch soqolli bir kishini huzurimga olib kelishdi. Undan bu qishloq aholisi qaysi dinga mansub ekanini surishtirdim. Keksa chol qishloq aholisining bari musulmon ekanini aytdi. Unda nega juma kuni masjidda hech kim yo'q, so'radim undan. Hamma o'z uyida namoz o'qiydi deb
javob qildi u. Hatto juma kunlari ham masjidga chiqishmaydimi? Yo'q, dedi u qistagina qilib. U holda siz ham bu qishloqning aholisi ham kofir ekansizlar, dedim. U nega degan ma'noda savolchan nigoh tashladi. Chunki, deya so'zimda davom etdim men. Din ahkomlarida juma namozini jamoat bo'lib o'qish farz qilingan. Keksa kishi mening bu so'zlarimdan xijolat bo'ldi. Siz Qur'on o'qiysizmi, so'radim undan. Ha, deb javob qildi u. Yolg'on aytayapsiz. Siz Qur'on o'qimaysiz yoki o'qiysiz u ma'no mohiyatiga e'tibor bermaysiz, deb unga yana tanbih berdim. Agar Qur'on o'qiganingizda Alloh shu juma namozining ajrini boshqa barcha namozlarnikidan ustun qilib qo'yganini, uni jamoat bilan birga o'qishni shart qilib belgilaganini bilar edingiz, dedi. Yaratgan egam juma surasida 3 oyatda bu namozning shartli jihatlarini marhamat qilgan. Siz ularning mazmuni bilan tanishmisiz, deb so'radim undan. Meni aldab bo'lmasligini bilib, yo'q, deb to'g'risini aytib qo'ya qoldi u. Men esa uning javobidan hayratlandim. Axir masjidning imomi Qur'on oyatlarining mazmunini hech bo'lmaganda yuzaki bilish kerak emasmi? Arab tilini bilasizmi? Yana so'radim undan. Yo'q degan ma'noda bosh silkidi u. Qiziq. Arab tilini bilmasa, Qur'on o'qimasa, o'zini musulmonman deb bilsa, u o'z vazifasini qay tahlid bajarayapti? Qavmiga nimasi bilan ibrat ko'rsatayapti? Mening otam ham shu qishloqning pesh namozi bo'lgan, biroq u ham arab tilini bilmas edi, dedi chol xijolat bo'lib. Mayli, hozirgacha nima bo'lgan bo'lsa bo'ldi. Bundan buyon qishloq ahlini jamoat bo'lib namoz o'qishga undang, dedim unga. So'ng juma surasining so'nggi oyatini izohlab berdim. Unda juma namozini jami masjidlarida jamoa bo'lib o'qish shart ekani anglashiladi. Zero boshqa namozlarda bu narsa kuzatilmaydi. Illo Alloh marhamat qilib. Ey musulmonlar, juma namoziga chorlovchi azon quloqingizga chalinishi bilan hamma ishlaringizni qo'yib ibodat qilishga boring, deydi. Shundan so'ng amru ma'rufga yakun yasab muazzinga azon aytishni tayinladim. Tahorat olib bo'lgach, hali ham joyidan jilmay amrimni kutib turgan cholga taskin berib dedim. Diniy ilmda omi ekaningizni chin ko'ngildan tan olganingiz uchun sizni qatl ettirmayman. Shuning uchun mening haqimga duo qiling va namoz o'qing, dedim. Tog'ni aylanib o'tganim uchun ham yo'limiz xila uzoqlashdi. Shu sabab kunning yarmiga borib Nishopur shahri janubida yastangan vodiyga yetdik. Endi o'zimizni begona ko'zlardan yashira olmasdik. Atrofda qishloqlar, vodiy bo'ylab savdo karvonlari qatnab turardi. Karvon safida borayotgan ayrim otliqlar mening qo'shinimga ko'zi tushib, otiga qamchi bosib Nishopur tomonga yo'rg'alab qoldi. Maqsadlari ayon, qal'aga yaqinlashib kelayotgan xavf xabarini yetkazish. Mening jangchilarim ularni quvlab ketishdi. O'q otib bir nechtasini yer tishlatgan bo'lsalar-da, bir nechasi qal'aga kirib berkinishga ulgurishdi. Men vaziyatdan o'zib Nishopurning qal'a darvozalari bekilmay turib, yetib borishga har qancha harakat qilmay, vaziyat tamomila teskari tomonga xizmat qilmoqda edi. Yo'llar, karvonlar, dehqonlar va nimadir yumush bilan shaharga otlangan odamlar bilan tirband bo'lgani bois otlarimizni tezlata olmadik. Bu hududni kesib o'tishning ham imkoni yo'q edi. Yo'l bo'yida yastangan bog'lar, ekinzorlar bunga xalal berardi. Men shu joyda haydalgan dalalarga e'tiborimni qaratdim. Bir tekis. Men Movarounnahr, Samarqand va Buxoro shaharlari atrofidagi qo'riq yerlarni o'zlashtirishga ko'p kuch sarfladim. Nishopurda ko'rganim qo'riq yerlarga biznikidan ko'ra yaxshiroq ishlov berilgan ekan. Boz ustiga bu yaqin orada biror bir daryoga ko'zim tushmadi. Samarqand bilan Buxoro, Amudaryo bilan Sirdaryo yoqasida joylashgan. Biz undan qancha xohlasak, shuncha suv olamiz.
kanallar qazib, eng chekka hududlarga suv olib boramiz. O'sha kunga qadar men yuzlab do'lob suv charxpalagi o'rnatgandim. Ular daryo suvini haydovchi kanallarga olib qo'yadi. Ammo Nishopurda atrofga qancha alanglamay, men daryo ham, kanal ham uchratmadim. Faqat shaharni qamal qilgach angladimki, vodiyni suv bilan ta'minlash, yerosti sug'orish kanallari vositasida amalga oshirilar ekan. Nishopur vodiysida 4200 aholi turar joylari bo'lib, har birining xuddi shunday sug'orish tizimi mavjud. Yerosti sug'orish kanallari tizimi tog'larning mavjudligi bilan payvasta, chunki kanallarni qazish aynan tog' cho'qqilaridan boshlanadi. Samarqand va Buxoroda esa buning kabi tog'lar yo'q. Shu bois yerosti sug'orish kanallarini barpo etish mumkin emas. Quyosh botar chog'i Nishopur ostonasiga yetib keldik. Qal'a darvozalari berk edi. Uning qanchalar mustahkamligini sinab ko'rishlarini buyurdim. Ortidan tosh terilgan ekan. Uni buzish mushkul edi. Garchi darvozalarni berkitishga ulgurgan bo'lsalar ham, biz Nishopurni to'satdan bosishga muvaffaq bo'ldik. Zotan shahar oziq-ovqat zaxirasiga ega emas va bu hademay o'z ta'sirini ko'rsata boshlaydi. Vodiydagi 4200 ta qishloq aholisi qamaldagilarga yordamga kelishi mumkinligini hisobga olib, Nishopurga yaqin masofada joylashgan qishloqlarni shahar bilan bog'laydigan barcha yo'llarni berkitishga buyruq berdim. Bu ishni shu kecha tongga qadar amalga oshirilishini shart qilib qo'ydim. Shaharni qamal holatida tutib turish biz uchun ham ko'ngilga xush yoqadigan mashg'ulot emas. Majburiy ishsizlik askarlarni tanballashtiradi va asta-sekinlik bilan uning jangovar ruhini tushiradi. Shuning uchun 2 kunlik tanaffusdan so'ng askarlarni yana jang mashqlarini takrorlashga jalb etdim. O'zim shaxsan mashq va mashg'ulotlarda barcha bilan birdek ishtirok etdim. Nishopur shahrining devorlari Chingizxon tomonidan avval ham buzilgan. Uning o'zi bu yoqlarga kelmagan, o'g'li va 2 nafar lashkar boshisini yuborgan. Ular shaharni zabt etgach, uning devorlarini buzib tashlagan ekanlar. Chingizxon davrida shahar devori loydan tiklangan bo'lib, Chingiziylar bosqinidan so'ng devorning buzib tashlanishi Nishopurliklarga yaxshigina saboq bergan shekilli, bu safar uni toshdan tiklashgan. Men o'sha yerlik qishloq aholisini qal'aning poydevor qismi haqida ma'lumot olish uchun gapga solganimda, ular qal'aning tag zamini ham toshdan bo'lib, uning yer ostidagi qismi ham 10 zar chuqurlikda ekanini aytishdi. Men bu fikrga unchalik qo'shila olmadim, chunki bunday sharoitda yerni bu qadar chuqur qazish mushkul. Shahar atrofida baland-baland tepaliklar bo'lib, aftidan bu tepalar aynan qal'a devorining poydevori qazilganda chiqqan tuproqdan hosil bo'lgan. Agar mana shu tuproq tepalarga qarab xulosa qiladigan bo'lsak, poydevorning yer ostidagi qismi haqiqatdan ham 10 zardan kam emas va u to'laligicha tosh to'sindan iborat edi. Nishopur qal'asi atrofida mudofa xandaklarining yo'qligi uni ishg'ol qilishni bir muncha yengillashtirardi. Shaharni qamal qilgan dastlabki kuniyoq uning devorini oddiy vositalar bilan buzib bo'lmasligini angladi. Agar tevarakdagi odamlarning gaplari haqiqat bo'lsa-yu, poydevorning osti ular aytganchalik chuqur bo'lsa, uni hattoki dori, qo'rg' bilan ham joyidan siljitib bo'lmaydi, chunki 10-12 metr chuqurlikda portlatilgan dori poydevori 10 zar chuqur bo'lgan devorga shikast yetkaza olmaydi. Shaharni olishning ikkita yo'li qolgan. Birinchisi devorni oshib o'tib himoyachilarga yopirilish, ikkinchisi shahar aholisining tinkasini quritish, toki ular ochlikka dosh bera olmay o'zlari taslim bo'lsin. Men ko'pgina qal'alarda shahar tashqarisiga olib chiqadigan yer osti yo'llari borligini bilardim. Xuddi shunday lahm bor yo'qligini bilish uchun tevarak atrofni sinchiklab o'rgandim. Qamalning 2-chi va 3-chi kuni shaharga boradigan barcha suv yo'llarini berkitdim. 4-chi kuni
atrof qishloq odamlariga arra, tesha, bolta berib, yaqin o'rtadagi barcha chinor va teraklarni kesishlarini tayinladim. Askarlarimga qo'shni qishloqlardan kerak bo'lsa, Tus shahridan duradgor ustalarini topib kelishlarini buyurdim. Ular kesilgan daraxtlardan g'ildirakli jangovar minoralar yasashga kirishdilar. Odamlar tez orada kimligimni, aytganimni bajarmasalar yoki topshiriqlarimni bajarishda sustkashlik qilsalar, qanday jazoga mustahiq bo'lishlarini anglab yetdilar. Ish boshlanganning 7-chi kuni bir nechta jangovar minoralar tayyor bo'ldi. Bizga ma'qul kelgach, ustalar shoshilinch ravishda yana shunday moslamalar yasashga kirishdi. Mening qo'shinimda sharqiy sovuq cho'llarda joylashgan chetin qabilasi vakillari xizmat qilishardi. Biz mavrona xirliklar qo'y, ot, sigir va boshqa uy hayvonlarini parvarishlab, so'yib go'shtini yesak, chetinlar it parvarishlab, uning go'shtini tanovul qiladilar. Bundan tashqari ular muttasil xom go'sht yeyishga odatlanganlar. Men ularni it go'shtini tanovul qilishdan voz kechtirdim, biroq xom go'sht yeyish odatini tark ettira olmadim. Shuningdek, chetinlar umuman qo'y go'shti yeya olmaydilar. Ko'rsalar ko'ngillari ayniydi, lekin ot go'shtini xush ko'radilar. Qo'shinimdagi otlarning jangovar harakatlarga yaroqsiz bo'lib qolganlarini so'yib, go'shtini ularga berardik. To'ygancha yeb qolganini otlarning jabdug'i ostida saqlashadi. Shunday qilinsa, xom go'sht buzilmas yemish. Otlarning tanasidan chiqadigan taft go'shtni buzilishidan asrarmish. Men chetinlarni musulmon qildim, biroq namozni arab tilida o'qishga o'rgata olmadim, chunki ular oyatlarni talaffuz eta olmasdilar. Aytishlaricha, ularning tili arabcha talaffuzga moslashmagan emish. Shuning uchun men o'z qo'shinimning muftisi sifatida ularning o'z tilida namoz o'qishlariga fatvo berdim. Zero musulmon kishisi o'z ona tilida arabcha so'zlarni talaffuz eta olmasa, uning o'z tilida namoz o'qishiga ruxsat etiladi. Chetin jangchilari ochlikdan boshqa hech narsadan qo'rqmaydilar. Shuning uchun ham men ularni hech qachon och qoldirmayman. Ular botirlikda, qo'rqmaslikda menga tenglasha oladilar, lekin tafakkur imkoniyatlari juda yupun edi. Toki buyruq bermasang, u yoki bu ishni oxiriga yetkaza olmaydilar. Sodda ko'ngilliklari bolalarnikiga o'xshardi. Ana shu qo'rqmas, topshiriqni bajarishi chog'i o'limdan ham qaytmaydigan chetin jangchilarini g'ildirakli minoralarga o'tkazib, shahar darvozalari ustiga tashladi. Ular qal'a darvozalarini ochishga mas'ul edilar. Ayni shu vaqtda boshqa jangchilar qal'a tomon to'xtovsiz o'q va tosh yog'dirib turishga buyruq oldilar. Sirasini aytganda, ayni o'sha sharoitda o'qdan ko'ra dushmanning boshiga tosh yog'dirgan ko'proq samara berardi. Shuning uchun ham bu ishga ko'proq kishilar jalb etildi. O'zim otda qal'a atrofini aylanib, ba'zan minoraga chiqib jangning borishini kuzatib turdim. Shu jang asnosida miyamga dori, porxdan foydalanishning yangi, hali sinab ko'rilmagan usulini qo'llash fikri keldi. Buning uchun xum va ko'zalar porx bilan to'lg'azilib, og'zi mahkam bekitiladi. Pilikni yoqib, palohmon yordamida dushman to'dasi tomonga uloqtiriladi, ammo Nishopur jangida bu usulni qo'llamadik. Keyinchalik yodimdan ham ko'tarilgan ekan. Bu usul oradan ancha vaqt o'tib Usmonli turklarga qarshi olib borilgan jangda, Anqara jangida ilk bor qo'llandi. Yildirim Boyazidning jangchilari osmondan uchib kelib, olov sachratib portlayotgan idishlardan ko'p aziyat chekkandi o'shanda. Yuqorida ham ta'kidlagandim. Muvaffaqiyatlarning omili sendagi qobiliyatning u yoki bu darajada ekanidan emas, balki raqibing aynan qobiliyatsiz ekaniga ham bog'liq. Tafakkur qiling. Men yo'q yerdan qo'shin tuzdim, saltanat barpo etdim. Bunda mening odamlarni bir ahil jamoaga uyushtirish qobiliyatim ish berdi. Dushmanlarim esa xuddi ana shu ahillik, birdamlikni vujudga keltira olmaganliklari tufayli ham saltanatlaridan mosvo bo'lmoqdalar. Binobarin men Nishopurni qamal qilib, Xurosonga xavf solib turgan chog'im, Tus, Sabzavor va Isfahon ahlining bu holga e'tiborsiz qarab turishi
kishini ajablantiradi. Axir bugun nishopurliklar boshida silkingan qamchi ertaga ularning boshida o'ynashini nahotki anglamasalar. Unda nega nishopur ahliga yordam berishga otlanmayaptilar? Nega o'zaro birikib, katta bir qo'shin to'plab nishopur tomonga yo'llamayaptilar? Nega? Mabodo ular shunday yo'l tutgan taqdirda ham meni yenga olmasdilar. Faqat xalaqit berganlari bois qamalni bekor qilib shaharni aylanib o'tib ketgan bo'lardim. Har nima bo'lganda ham ular Nishopurga yordamga kelmadilar. Nishopurliklarning hayoti evaziga o'z tinchlarini buzgilari kelmadi. Nishopurga urush ochgan dastlabki daqiqalarimda yoq bildimki, bu shaharning hukmdori aqlsiz, iqtidorsiz kishi ekan. U jang jarayonlarida qamal qilingan qal'a himoyachilarini boshqarish salohiyatiga ega emasligini ko'rsatdi. U mening jangchilarimga qarshi aytarli biror bir chora qo'llay olmadi. Aqalli toshatar moslamalar yasattirib boshimizga tosh yog'dirsa, shu tadbirning o'zi ham bizga qanchalar tashvish tug'dirgan bo'lardi. Qamal qilingan qal'alarda qo'llanadigan himoyalanish vositalaridan biri bu ko'ndalang holatda halinchakdek tebranadigan ulkan yog'och bo'lib, u tortib turib qo'yib yuborilsa, devor boshiga chiqib ulgurgan askarlarimni ortga uloqtirishi mumkin edi. Nishopurliklar shu oddiy usulni ham bilishmaydi chamasi. Ular o'q, yoy, qilich va nayza bilan himoyalanmoqda edilar va holanki mening jangovar minoralarimni faqat toshotar moslamalar bilangina chilparchin qilish mumkin edi yoki keraksiz latta puttalarni moyga belab uni yoqib minoralarimga otganlarida ham bizning anchayin tinkamizni quritishardi. Ammo Nishopur hukmdori garangsib qolgandanmi yoki boshqa bir sababdanmi jang taqdiriga ta'sir ko'rsatuvchi biror bir chora qo'llay olmadi. Mening chetin jangchilarim istehkom devoridan oshib o'tishlari bilan shahar himoyachilarining keskin qarshiligiga duch kelishlarini taxmin qilgandim. Shuning uchun ham ularga boshlarini dubulg'a, tanalarini temir sovut va oyoqlarini maxsus himoya vositalari bilan mustahkamlashlarini tayinlagandim. Vazifalari nimadan iborat ekanini ham tushuntirgandim. Ya'ni ular devor osha shahar hududiga kirgach, asosan darvozani ochishga e'tibor qaratishlari lozim edi. Shahar darvozasi ortida nishopurliklar qandaydir inshoot tiklashgan degan shubham bor edi. Shundan chetinlar jangovar qurollar bilan birga kirki kabi qurilish vositasi bilan ham ta'minlangan edi. Birisi darvoza oldidagi to'siqni buzish bilan mashg'ul bo'lganida, ikkinchi guruh ularga xalal bermasligi uchun shahar himoyachilari bilan qaqshatqich jang olib borishlariga to'g'ri kelardi. Ey mening hayotim va jangovar faoliyatim haqidagi xotiralarimni o'qiyotgan zot, agar sen harbiy qo'shin boshlig'i yoki kunlardan bir kun shu martabaga erishishni dilga tukkan bo'lsang, bil, agar qamal qilingan qal'ani ishg'ol qilishga yoki xuddi shunday sharoitda yerosti yo'lagini egallashga jangchilarni yo'llamoqchi bo'lsang, askarlaring orasidan eng epchil, eng botir va o'limdan qo'rqmaydiganlarini tanlab olib yubor. Chunki qamal qilingan qal'ani ishg'ol qilish mashaqqatli va o'ta xavfli yumush. Zero ular qal'a ichkarisiga kirar ekan o'zlari uchun tamoman notanish hududga qadam qo'yadilar. Hech qanday ma'lumotga ega bo'lmagan holda noma'lum vaziyatga tushib qoladilar. Nishopur hukmdori o'z uyida esankirab, munosib qarshilik ko'rsata olmay qolgan sharoitda bu jangchilarning birovning hududida erkin harakat qilishi oson kechmaydi. Ey mening sardaftarimga termulgan ko'z sohibi, esda tut. Har qancha dovyurak bo'lmagin, har qancha epchil, qamal qilingan qal'ani ishg'ol qilish chog'i o'zing oldingi safda borma, bemani o'lim topasan. Axir boshsiz tana nima ham qila oladi? Sen o'lsang, rahbarsiz qolgan qo'shining parokandalikka yuz tutadi. Eng yomon, devor ustidan qulagan jasading o'z jangchilaring boshiga tushib, ularni jarohatlaydi. Shu sababli chetin jangchilarini eng muhim topshiriqqa yuborar ekanman, ularga bosh bo'lib o'zim bormadim. O'rnimga o'g'limni yubordim. Atay shunday qildim.
Jahongir hali bunday janglarga kirmagan, o'lim bilan yuzma-yuz kelmagan. Borsin, ko'rsin, toblansin dedim. O'g'limni ajdoha qomiga jo'natar ekanman, bundan ikki maqsadni ko'zlagandim. Birinchisi, Jahongir chetinlar bilan shaharga kirib, o'lim dahshati nima ekanini his qilishi, tirik qolishi uchun kurashishi va xavf qarshisida qo'rquvni yengishni o'rganishi lozim edi. Ikkinchisi, mening harbiy bo'linma boshliqlarim, jangchilarim jangda men hatto o'g'limni ham qurbon qilishga tayyor ekanimni ko'rishlari oddiy jangchi bilan mening o'g'lim o'rtasida farq yo'qligini anglashlarini istagandim. Jahongir o'shanda barcha jangchilar qatori dov yurakligi uchun shu ishga tanlandi. Men unga dedim: "Dushman istehkomi devoriga qadam bosgan oningdan o'zingdan boshqa hech kimdan madad kutma. O'zingdan o'zgaga ishonma. Nafrat dengizi ichida o'zingni o'zing himoya qilishing lozim. Ammo men seni ham boshqa safdoshlaringni ham taqdir izmiga tashlab qo'ymayman. Ortlaringdan yordamchi kuchlarimni muntazam yuborib turaman. Ruhan qo'llab turaman. Peshin namozidan so'ng shaharga kirish uchun qal'ani keskin siquvga oldik. Ko'chma harbiy minoralarimizdan dushman ustiga tinimsiz tosh va o'q yog'dirildi. Bu ularning kuchini kesib, bir muncha zaiflashtirib qo'yishi shubhasiz edi. Shu orada Jahongir va chetinlar qal'a devoriga chiqib olishdi. Balla azamatlar. Qal'a himoyachilari bilan jangchilarim o'rtasida keskin kurash boshlandi. Barakalla. Mening shunqorlarim ularni ortga siqib, chekinishga majbur etishdi. Bir qism jangchilarimiz devordan qulab halok bo'lishdi. Haytovur bir qismi shahar ichkarisiga kirishga muvaffaq bo'ldi. Men ularga qo'shimcha kuch sifatida avval ikkinchi va birozdan so'ng uchinchi guruhni jo'natdim. Jangchilarim 20 ta ko'chma minoralardan hujum qilib, shaharning sharqiy darvozasidan ikki tomondagi devorlarni ishg'ol qilishdi va shahar ichkarisiga kirishdi. Shu asno qal'a devorining bor bo'yicha hamlaga o'tdik. Askarlarim endi keng qamrovli hujum boshladilar. Shunday vaziyatni vujudga keltirdimki, ular har daqiqa shahar devori ustida paydo bo'lib qolishlari mumkin, ammo mening maqsadim boshqa. Keng qamrovli hamla usulini qo'llaganim boisi, himoyachilarning diqqat e'tiborini shu tomonga jalb etib, darvozani ochishga yuborilgan jangchilarimizga qarshilik ko'rsatayotgan dushmanning kuchini kesib qo'yishdan iborat edi. Qal'a ichkarisidagi odamlar quloqni qomatga keltirib ayuhannos sola boshladilar. Ayniqsa ayollarning dod faryodi dahshatli tus oldi. Xuddi oxir zamon boshlanib, har kim o'z amali va a'moli uchun javob berishga kirishgandek edi. Biroq haqiqiy jangchi buning kabi o'takani yorgudek baqiriq chaqiriqlarga parvo qilmaydi. Bunday usul bilan ekinga xuruj qilgan qushlarni cho'chitib qochirish mumkindir, ammo jang taqdiriga uning hech qanday ta'siri yo'q. Kechga yaqin men devor ustiga chiqib, shahar ichkarisidagi vaziyatni ko'zdan kechirdim. Maydonda ayqash, uyqash dumalab yotgan o'liklarni kuzata turib, janglarda qurbon bo'lgan yigitlarim sonini chamaladim. Ular kam emasdi. Chetinlar zo'r berib darvozaga qopqoq tarzida barpo qilingan to'sinni buzishar, qolgan barcha jangchilar shahar maydonida dushman jangchilari bilan murosasiz kurashmoqda edilar. Chetinlarning ishi deyarli oxirlab qolganiga ishonch hosil qilgach, darvozani tashqari tomondan buzishlariga buyruq berdim. Askarlar ostonada tayyor turishganda darhol buyruqni bajarishga kirishishdi. Oradan ko'p vaqt o'tmay, sharqiy darvoza lang ochildi. Askarlarim undan yopirilib shaharga kirishdi. Himoyachilarning qarshiligi ma'lum ma'noda zaiflashdi, ammo shuning o'zi qarshiliklarni batamom bartaraf etish uchun kifoya emasdi. Shu bois bir bo'linmani g'arbiy darvozaga yubordim. Ular o'sha tomonga jang bilan siljib borib, darvozani ochishlari kerak edi. Biroq bu ish oson emas, chunki munosib qarshilik ko'rsatish uchun hali himoyachilar yetarli kuchga ega edi. Shuning uchun ham tashqaridan g'arbiy darvoza tomonga yordamchi kuchlarni tashladim. Sharqiy darvoza ochilmagunga qadar shahar aholisi zo'r berib qarshilik ko'rsatmoqda edi. Biroq darvoza ochilib, jangchilarim shahar ichkarisiga bostirib kirgach, ular sarosimaga tushib qolishdi. Ayrimlari shu darvoza orqali chiqib qochmoqchi ham bo'ldi.
Bu yoqda esa ularni muqarrar o'lim yoki taslim bo'lish qismati kutmoqda edi. Qorong'u tushgach, g'arbiy darvoza ham ishg'ol qilindi. Shu munosabat bilan jangchilarimni jang sur'atini aslo pasaytirmaslikka, mash'alalarni yoqib, uni yanada jadal davom ettirishga da'vat qildim. Bo'sh kelmang azamatlar, toki jang taqdiri shu kech hal bo'lsin. Toki saflari buzilib ketgan himoyachilar qayta birikib, yangidan qarshilik ko'rsatish imkonini topmasin, deya tayinladim ularga. Nishopur uchun jang tongga qadar davom etdi. Kechqurun menga o'g'lim Jahongirning yaralanganligi haqidagi xabarni yetkazishdi. Jarohati unchalik og'ir emas ekan. Shuning uchun uni xavfsiz joyga ko'chirish haqidagi takliflarga unamadim. Safda qolib, jangni davom ettirishi lozimligini tayinladim, chunki mana shunday vaziyat uni asl jangchi, haqiqiy sarkarda qilib tarbiyalaydi. Men haqiqiy erkaklik sifati deganda uning kurashish, jang qila olish layoqatini tushunaman. Ilm-fan, adabiyot va hunar ahliga alohida ehtiromim bor, biroq Alloh erkak kishini mardlik va matonat uchun yaratgan degan qat'iy fikrdaman. Agar u jangovarlik sifatiga ega bo'lmasa, o'zini, oilasini, vatanini qanday himoya qila oladi? Axir Allohning o'zi bizni zaifalardan farqli o'laroq kuch va qudrat sohibi qilib yaratgan-ku. Agar kim bu kuchni mahorat bilan boshqarishni kasb etmasa, yaratganning marhamatiga noshukurlik qilgan bo'ladi. Men shuning uchun ham farzandlarimni shu ruhda tarbiyaladim. Esini tanigan kundan ustozlar qo'liga topshirib, har bu zarb san'atini, jang qilish sir asrorlarini o'rgatish yo'lidan bordim. Tong yorishgan palla jang tugadi. O'sha payt mening huzurimga asir olingan Nishopur hukmdori Amir Husaynni qo'llari bog'langan holda olib kelishdi. U menga yuzlanib, "Ey Amir Temur, jangda sening qo'ling baland keldi va Nishopur endi seniki. Biroq sendan bir narsani o'tinib so'rayman. Nishopurliklarga rahming kelsin. Ularni yakson qilma, holbuki ular ham Xudoning bandalari." Unga shunday javob qaytardim. Xudoning bandalari ham o'z qilmishlari uchun javob beradilar. Ular Xudoning yerdagi soyasiga bo'yin egmay, uni munosib qarshi olmay, yuziga eshiklarini qattiq yopdilar. Qamal qilishga majbur yetdilar. Ko'chma minoralar qurish uchun qancha daraxtlarni kesishimga to'g'ri keldi. Bunga ham ularning kaltabinliklari sabab bo'ldi. Meni aziz mehmon sifatida qarshi olishlari mumkin bo'lgan holda shaharga devor osha kirishga undadilar. Qanchadan qancha jangchilarimning joni sabil ketdi. Nishopur hukmdori dedi: "Ey amir, bunda shahar ahlining sira aybi yo'q. Agar men buyurmasam, darvozalarni yopib olmas edilar. Men talab qilmasam, senga qarshilik ko'rsatmagan bo'lishardi. Basharti bu ishlarning yagona aybdori men. Shuning uchun meni jazola, ammo ularning gunohidan o't." Undan yoshini so'radim. 60 da ekan. Farzandlari haqida savol bergandim, u: "Ikki nafar o'g'lim bor edi. Birisi Sherbahrom, ikkinchisi Sherzod. Ikkisi ham jangchilaring tomonidan o'ldirildi", dedi. Unga dedim: "Agar sening o'rningda bo'lganimda o'g'limni Sherbahrom deb atamagan bo'lardim, chunki Bahrom sher emas, uni hech kim sherga qiyoslamagan. Ali sher bo'lsa boshqa gap. Uni Surx Bahrom deb atasang mantiqli bo'lardi, chunki Bahromning rangi qizil." Amir Husayn mening mantiqli fikrlarimni eshitishga toqati yetmay zarda qildi. "O'g'limni sher deb ataymanmi, surxmi, endi ahamiyati yo'q, ular o'ldi." Men unga dedim: "O'lgan faqat sening bolalaring emas. Jang maydoniga qara, besamar qarshilik ko'rsatib, mening qanchadan qancha jangchilarimning o'limiga sabab bo'lding. Ular ham kimningdir farzandi, shu bois jangda halok bo'lgan bolalaringni pesh qilib, yuragimni yumshatishga harakat qilma." Amir Husayn javob qildi: "Men sening ko'nglingni yumshatib, o'zimga omonlik so'rayotganim yo'q. Shahar ahliga shafqat qilishingni so'rayapman. Ularning aksari janglarda qurbon bo'ldi. Endi hech bo'lmasa qolgani yashasin." Men unga dedim: "Ey Amir Husayn,
agar hozir sen g'olib bo'lganingda yoki o'zingni mening o'rnimga qo'yib ko'r. Sen mening jangchilarimga nisbatan qanday yo'l tutgan bo'larding? Ularning qilgan ishlarini kechirarmiding? Oliy janoblik qilishga qurbing yetarmidi? Amir Husayn gapni chalg'itdi. Savolimga dangal javob qaytara olmadi. Bobokalonlarimiz jangda ayovsiz bo'lishni, biroq g'alabadan keyin oliy janoblik qilishni nasihat qilishgan, deya yana meni chalg'itmoqchi bo'ldi. Unga shunday javob qaytardim. Men urushning tartib qoidalaridan voz kecha olmayman. Unga ko'ra shahar ahli menga qarshilik ko'rsatgani bois ommaviy qatlga giriftor bo'ladi. Agar men bu qoidani buzsam, keyin jang qila olmayman. Qolaversa, butun dunyo ahli bilib qo'ysin, menga qarshi bosh ko'targan yurtning hukmdori o'limga mahkum bo'ladi. Fuqarolari qilichdan o'tkaziladi. Nishopur qismati Xurosonning boshqa barcha viloyatlariga saboq bo'lsin, toki men borganimda qanday kutib olish haqida hozirdan bosh qotirishsin, eshiklarini yopib qo'ymasin. Shundan so'ng Amir Husayn bilan asir olingan shahar himoyachilarini jallod qo'liga topshirdim. Mol-mulklarini o'lja qildim, to'g'rirog'i saltanatim foydasiga musodara etdim. Nishopurning omborlarida shu qadar ko'p mollar bor ekanki, ularni Mavrovnahrga yuborish uchun tevarak atrofdagi qishloqlardan juda ko'p yuk tashuvchi hayvonlarni xarid qilishimizga to'g'ri keldi. Nishopurda ham men olimlar, shoirlar va hunarmandlarga ziyon yetkazmadim. Nishopur omborlaridan musodara qilingan mollarni davlat xazinasiga jo'natish va boshqa yumushlarni oxiriga yetkazish tadbirlari bir muncha vaqt talab qilgani uchun bir oy muddat Nishopurda turdim. Shundan so'ng ishni oxiriga yetkazish vazifasini o'g'lim Jahongirning zimmasiga yuklab, o'zim Tus viloyati sari yo'l oldim. Tusda hech kim mening yo'limga g'ov bo'lmadi. Shaharga kirishim uchun hech qanday monilik bo'lmadi. O'z navbatida men ham hech kimning burnini qonatmadim. Tusda ham odamlar xuddi nishopurliklar kabi boshlariga dastor kiyib yurishar ekan. Boshqacha bir bosh kiyimni uchratmadim. Eshitdimki, bu bosh kiyim boshqa barcha musulmon mamlakatlariga aynan Xurosondan tarqalgan ekan. Xurosonga esa u qadimgi Armanistondan o'tgan deyishdi. O'g'lim Shayx Umar men bilan birga Tus shahriga kirib kelganida barchaning dastor kiyib yurgani va arabcha so'zlashayotganini ko'rib, biz Hijozga kelib qoldikmi degandi taajjublanib. Shaharning ko'zga ko'ringan olimlari huzurimga kelib, men bilan suhbatda bo'ldilar. Muloqotlar asnosida arab va fors tilida erkin so'zlashimni ko'rib lol qoldilar. Meni yo'qlab kelgan olimlar ichida imomi azam unvonli bir kishi ham bor edi. Uning bilan bahsga kirishib so'radim. Turgan gapki, sen har kuni namoz o'qiysan, to'g'rimi? U savolimni tasdiqlagach, fikrimda davom etdim. Unda namozning har rakati Alhamdu surasi bilan boshlanishini ham bilasan. Buni hamma biladi, deya javob qildi u. Shu asno maqsadga ko'chdim. Fotiha surasida Allohning sifatlaridan biri Maliki Yawmiddin qo'llangan. Uning ma'nosini bilasanmi? U javob qildi. Bu qiyomat kunining egasi degan ma'noni anglatadi. Endi meni Qur'ondan xabari yo'q bir omi odam deb tasavvur qilib tushuntirib berchi. Qiyomat kuni qanaqa kun? Uning ma'nosi suraning yahlit mazmunidan anglashiladiki, shuning uchun alohida talqin qilishga ehtiyoj yo'q, deya bahsga yakun yasamoqchi bo'ldi u. Nega endi ehtiyoj bo'lmasin? Mana men shu narsani bilishga ishtiyoqmandman. Sening javobingdan esa qoniqmadim. Shuning uchun mufassal ma'lumot berishingni istayman. U lommim demadi. Shunda men o'z qarashlarimni bayon qildim. Alloh bu surada Yawmiddin degan kalimada amal va a'mollar, gunoh va savoblar sarhisob qilinadigan so'roq, sud kunini nazarda tutgan. Alloh esa ana shu kunning maliki, podshohidir. Dahshatli sud kuni zamon va makon tushunchasidan xoli.
uning muddati abadiyatga teng vaqt. O'sha kuni quyosh chiqmaydi ham, botmaydi ham. Ehtimol quyosh umuman bo'lmas. So'roq kuni chegaralanmagan vaqt degani. Hech kim bu kunning qachon kelishini bilmaydi, bashorat qilishga qodir emas. Shuning uchun ham dahshatli so'roq kuni nimalar sodir bo'lishi yolg'iz Xudoga ayon. Bu haqda kim nima degan bo'lsa, Qur'onda aytilganlardan tashqari shunchaki taxmin, boshqa narsa emas. Imomi Azam so'zlarimga hayratlanib quloq tutib turdi-da, so'ng: "Ey Amir, sen bu bilimlarni qayerdan o'zlashtirding? Tafakkuringni shunchalar ilm bilan zinatlagan inson ustozing kim?" deb so'radi. Men unga javoban Mavaronahrda bir qator ustozlarim borligini, biroq eng katta ustozim Qur'on ekanini aytdim. "Men Qur'onni o'qib yod olganman," dedim unga javoban. "Ammo shu ishni qilgan boshqa odamlardan farqli o'laroq, men har bir oyatning mazmun mohiyatini teran anglab so'ng shuurimga singdirganman." Shunda Imomi Azam menga shogird tushib saboq olish istagida ekanini bildirdi. Men shogird tarbiyalashga vaqtim yo'qligini, hayotim bus-butun jangchining hayoti ekanini, umrim jangohlarda kechishini aytib uzr so'radim. Uni umidvor qila olmasligimni bildirdim. U taassuflandi. "Agar shunday bo'lmaganda men sendan dars olib, Amir Temurning shogirdi degan nomni sharaf bilan qabul qilgan bo'lardim," dedi. Xorasonga yurish qilishdan 3 maqsadni ko'zlagandim. Birinchisi Nishopurni bo'yisundirish, ikkinchisi sabzavorni zabt etish va nihoyat 3-uchinchi maqsadim Basharo'yni borib ko'rmoqchi edim. Basharo'yni ko'rishga ishtiyoqim baland ekanini avval ham so'zlagandim. Sababi u yurt haqida ko'p ajib suhbatlarni eshitdim. Aholisining barisi olim, biroq shunga qaramay ular oddiy odamlardek qora mehnat bilan kun kechirar ekanlar. Yer haydash, mol boqish kundalik mashg'ulotlari ekan. Hayvonlar terisidan payabzal tikishar, cho'lga chiqib o'simlik poyasini dastalab shaharga olib kelib, novvoylarga, oshpazlarga pullab tirikchilik qilisharmish. Tuska kelganimizga 2 hafta bo'lgach, uni tark etib sabzavorga yurish qilish uchun tayyorgarlik ishlari bilan shug'ullanmoqchi bo'ldim. Shunda Firdavsiy shu yerda tusda dafn etilgani yodimga tushdi. Uning she'rlarini yoshligimdan mutolaa qilib kelganman. Shoirga hurmatim baland. Shu bois uning qabrini ziyorat qilmoqchi bo'ldim. Menga Firdavsiy haqida so'zlab berishdi. U dindan chalg'igan odam bo'lgani uchun musulmonlar o'z qabristonlaridan joy berishmagan. Shuning uchun uni o'z bog'ida dafn etishgan ekan. Firdavsiyning qabriga kelib ko'rdimki, bu joyda bog'dan asar ham yo'q edi. Ehtimol qachondir bog' bo'lgandir, ammo oradan 350 yil o'tib, bu joylar tashlandi, qarovsiz bir joyga aylanib qolgandi. Hamma yoq o't o'lan bilan qoplangan, bir joyda do'ppayib turgan do'nglikni ko'rsatib, mana shu Firdavsiyning qabri ekanini aytishdi. Qabr boshida turib istirobli kechinmalar ummoniga sho'ng'idim. Nahotki inson taqdiri shu qadar chigal. Axir Firdavsiy singari insonlar hamisha ham tug'ilavermaydi-ku. Nega tusliklar uning qadriga yetmagandir? Axir butun dunyo tus deganda Firdavsiyni anglaydi. Shunday buyuk shoirning qabri nahotki nom nishonsiz unutilishga mahkum bo'lsa. Qabri ustiga hatto bir tosh qo'yib qo'yishmabdi. Bu qanday bedodlik? Ziyoratdan qayta turib, shoirning mozori bora-bora yo'qolib ketmasin deb qabr toshi o'rnatishlarini amr qildim. Shu payt uzoqdan chang ko'tarib ot choptirib kelayotgan suvoriyga ko'zim tushdi. U otdan tushib, qo'ynidan bir enlik xat oldi-da, ta'zim bilan menga uzatdi. Men bu choparni shaxsan tanirdim. Uni ishonchli tolmas xabarkash sifatida yaxshi bilardim. Undan qayerdan kelayotganini so'radim. U Samarqanddan kelganini aytdi. Shuningdek, boshqa savollarimga ham javob berib, yo'l bo'yi hech qayerga to'xtamay Sher Bahodirdan maktub olib kelayotganligini bayon qildi. Sher Bahodirni vaqtinchalik Mavaronahr hukmdori etib tayinlab kelgandim.
qarorgohi Samarqandda. Uning maktubini ochib o'qidim. Sher Bahodirdan buyuk Amir Temurga. Xazar dengizi ortidagi yerlarning hukmdori To'xtamish katta qo'shin bilan hududimizga daxil qilib, Movarounahrni bosib olmoqchi. Kamina bu yerda munosib qarshilik ko'rsatish uchun tayyorgarlik ko'rmoqdaman, biroq dushmanni yerimizdan uloqtirib tashlash uchun sizning ishtirokingiz zarur. Shu vajdan ushbu nomani olgan vaqtingizdan yo'lga chiqib, imkon qadar tezroq yurtga qaytishingizni so'rayman. Men o'sha paytgacha To'xtamish degan hukmdor borligi haqida eshitmagandim. Kim u? Saltanat qayerda bilmasdim. Xazar ortida saltanat u davlatlar shu qadar ko'p ediki, qaysi biri uniki menga ayon emasdi. Endi o'zim o'sha tomonga o'tib masalaga oydinlik kiritmasam bo'lmaydiganga o'xshaydi. Chopardan so'radim, u ham To'xtamishni tanimas ekan. Ko'rdingmi desam, ko'rmagan. Lashkari qanaqa bilmaydi. Aytishicha u Samarqanddan chiqqan payt To'xtamishning faqat shamoli kelgan ekan xolos. Chopar olib kelgan noma sabab sabzavorga qo'shin tortish fikridan qaytdim. Yo'lni Movarounahr sari burdim. Biroq qo'shinni birato'la olib keta olmasdim. Shu sababli eng dovyurak chiniqqan jangchilardan 3000 tasini ajratib olib yo'lga tushdim. Qolganlari keyinroq ortimizdan yetib keladigan bo'lishdi. Ular kelgunga qadar zaxiradagi jangchilardan qo'shin to'plab jang qilib turishni rejalashtirdim. Kechayu kunduz to'xtamay ot surdik. Faqat otlarimizning horiqqanligi sezilgandagina qisqa muddatli to'xtab dam olib olardik. Jangchilarimiz zaxira otlarga almashar, so'ng yana yo'lga tushardik. Uzoq masofalarni qisqa muddatlarda ziyon zahmatsiz bosib o'tishda otlarni qanday oziqlantirib, qay yo'sin chanqog'ini bosish ham muhim ahamiyatga ega. Men va mening sarkardalarim bu borada katta tajribaga egamiz. Basharda otlarni qongunicha sug'orib bo'lmaydi. Agar shunday qilinganda ularning yurak qismida sanchiq paydo bo'lib, tezda safdan chiqadi. Sutkasiga 2 marta oz-ozdan ozuqa berilsa bas, ochlikdan sullayib qolmasa bo'lgani. Bundan tashqari uzoq safarlar chog'i otlarni 2-3 kun yaydoq qo'yish kerak. U oyog'ining chigalini yozib, charchoqdan tez xoriq bo'ladi. Shunday qilib, tusdan chiqqan kunimizdan hafta o'tib, Marvga yetib keldik va o'sha yerda To'xtamishning ortga qaytib ketgani haqida xabar oldim. U haqda ayrim ma'lumotlarga ega bo'ldim. To'xtamish O'ruslar o'lkasining janubidagi Qirim xonligi hukmdori ekan. Oz sonli askar bilan Movarounahrga bostirib kelgan va Sher Bahodirning qo'shin to'plab unga qarshi jang qilmoqchi ekanidan xabar topgach, qo'rqib ortiga qaytib ketgan. Bir xayol ortidan bormoqchi bo'ldim. Mening hududimga bostirib kelishga jur'at etgan u zo'ravonni bir ko'rsam degandi. Ammo sharoit buni taqoza etmas. Men u tomonlarda sovuq ertachi tushib, qish qattiq kelishini bilardim. Bu safar uchun maxsus tayyorgarlik ko'rishim, yetarli ma'lumotga ega bo'lishim zarur. Shu sababli ham To'xtamishning esini kiritib qo'yish haqidagi rejamni keyinroqqa qoldirib, Samarqandga yo'l oldim. 8-chi bob. Xurosonga ikkinchi safarim va sabzavorga yurishim. Oradan ko'p o'tmay Xurosondagi qo'shin ortimizdan yetib keldi. O'sha yilning qolgan qismini mamlakatni obodonlashtirish, qo'shinni tartibga keltirish ishlariga bag'ishladim. Xurosondan qo'shinga bosh bo'lib qaytgan o'g'lim Jahongir o'zi bilan 4 nafar Shiya mazhabidagi ulamolarni ham olib kelgan ekan. Ular Samarqandda mening mehmonim bo'lishdi va boshqalardan ham ulamolarga nisbatan hurmat va e'tiborli bo'lishlarini talab qildim. Chunki men qat'iy amal qilib kelayotgan qoidaga mening odamlarim ham rioya etishlari, olimlar, shoirlar va hunarmandlarni doimo e'zozlashlari shart. Kunduz kunlari olimlarni saroyga taklif qilib, ovqat mahaligacha va undan keyin ular bilan qizg'in suhbatlar uyushtirardim.
Muloqotlarimizning dastlabki daqiqalaridayoq angladimki, shia olimlarining bilimlari manbalardagi ma'lumotlar bilan cheklangan ekan. Ularda ilmiy tafakkur, teran mushohada mujdalarini ko'rmadim. 2 haftalik mehmondorchilikdan keyin har biriga tilla va bittadan ot hadya qilib vatanlariga jo'natib yubordim. Kelasi yilning bahor fasli menga Sabzavor shahri amiri Mavrovnahrga yurish qilmoqchi bo'lib qo'shin to'playotgani haqida xabar keldi. O'sha paytda men Rusiya o'lkasiga safar qilib, To'xtamish bilan jang qilish haqida o'ylab turgandim. Sabzavor amirining g'araz niyati meni fikrimdan qaytib, ikkinchi marta Xurosonga yurish qilishga undadi. Avvalgi safar chog'i Xurosonga bildirmay kirib borgandim. Shu bois nishopurliklar esankirab qolgandilar. Bu safar bunday bo'lmasligi kundek ayon edi. Avvalgi yurishimda yo'limga g'ov bo'ladigan qo'shin bo'lmagan, shundan uning xususiyatlari haqida ma'lumotga ega bo'lmaganman. Biroq bir narsani hech qachon unutmaslik lozim. Hech qachon dushmanga ojiz va ahamiyatsiz deb qaramaslik kerak. Raqibga yetarli baho bera olmaslik mag'lubiyatga sabab bo'ladi. Shuning uchun ham Xuroson safari oldidan katta qo'shin taxladim. 120 ming nafar askarni 3 qismga bo'ldim. 40 ming kishilik 3ta qo'shin vujudga keldi. Biriga o'zim, qolgan 2 qo'shinga o'g'illarim Jahongir va Shayx Umar qo'mondonlik qiladigan bo'lishdi. Safar oldidan o'g'illarimni qoshimga chorlab, aytishim lozim bo'lgan gaplarni aytdim. Har safar biror bir qarorga kelishdan avval qo'shinda uzoq yillardan beri xizmat qilib kelayotgan tajribali sarkardalar bilan maslahatlashishlarini tayinladim. Yoshlik, qiziqqonlik qilib, o'z boshimchalik qilmasliklarini o'qitdim. Doimiy ogohlikka chaqirdim. Chunki bu safar Xuroson zaminda bizga har dam, har daqiqa xavf-xatar ergashib yurardi. Qistirmalarda tish tirnog'igacha qurollangan dushman bizni g'aflatda qoldirib, to'satdan hujum qilish niyatida payt poylashi turgan gap. Dushman hududida parokandalikka uchramaslik kerak. Bu qo'shinni tanazzulga olib boradi. Shuning uchun yurganda hushyorlikni yo'qotmaslik, jang qilganda uyushqoqlikni qo'ldan bermaslik lozim deya ko'rsatmalar berdim. Men Xurosonning shimolida bir qancha jangari qabilalar borligini bilar edim. Ularning ayrimlari Kuchanda, ba'zilari Turkman cho'llarida yashashardi. Shubha yo'qki, Sabzavor amiri albatta ularning yordamidan foydalanish harakatida bo'ladi. Shu sababli men Xurosonga yurishning quyidagi rejasini tuzdim. Men boshchiligimdagi qo'shin Kuchan va Tus orqali Jahongir o'z qo'shini bilan Esfarin va Javin orqali Shayx Umar esa Turkman cho'llaridan o'tib Mazinan orqali Sabzavorga chiqib boradigan bo'ldik. Shunday yo'l bilan biz Xuroson shimolidagi hududlarni nazorat ostiga olishimiz mumkin edi. Agar mazkur hududlarda cho'g'dekkina bo'lsin dushmanlik kayfiyati sezilsa, uni joyida o'chirish imkoniga ega bo'ldik. Bahor fasli tog' etaklari, o'tloqlar, yaylovlarda o't ko'p bo'lishiga qaramay, biz otlarimizni quruq hashak bilan oziqlantirishga majbur edik. Chunki bahorda ko'k o't yegan otlar uzoq masofaga yaramaydi. Shuning uchun 120 ming jonivorni ozuqa bilan ta'minlash uchun juda ko'p yem-xashak jamg'arish lozim edi. Bu ishga 1000 nafar askarlar jalb etildi. Ta'minotchi bu guruhga mard, epchil, jang ko'rgan yigitlar tanlandi. Chunki dushman hududida ular har qanday vaziyatga duch kelishlari mumkin edi. Ma'lum bir miqdordagi yem-xashakni biz o'zimiz bilan birga oladigan, qolgan qismini ta'minotchi guruh yo'l bo'yi tayyorlab beradigan bo'ldi. Biz zabt etmoqchi bo'lgan mamlakatdagi har bir qishloq va kent bizning bu boradagi ehtiyojimizni qondirishga majbur. Kuchanga yetib borganimizda u yerda baland bo'yli, jussasi yirik odamlarni uchratdim. Bahor fasli Kuchanda havo sovuq bo'lishiga qaramay, ular juda yupun liboslarda, har birining qo'lida kattakon cho'qmor tayoq. Uni yelkalariga tashlab yurishardi.
Ular bizga tashlanishni xayollariga ham keltirganlari yo'q, ammo shuning barobarida ko'zlariga qarab bizdan sira cho'chimaganlarini ham bilish mumkin edi. Ulardan ayrimlarining ko'zlari moviy, sochlari esa qizg'ish, gapirishlari na arabcha na forscha, tamoman boshqacha edi. Keyin bilsam, ular kurdlar bo'lib, qachonlardir Kurdistondan shu yoqlarga ko'chib kelib, muqim yashab qolishgan ekan. Tilmoch orqali bir nechasi bilan suhbatlashdim. Mening qo'shinimda xizmat qilishni xohlashmasmikan, deb bergan savolimga javoban ular kimligimni so'rashdi. Mavronahr hukmdori ekanimni, yaqin kelajakda Xuroson hukmdori ham bo'lishimni aytdim. Ular taklifimni rad etishdi. Xotin bola chaqalarini tashlab keta olmasliklarini, boqiladigan mollari borligini va yana bir talay sabablarni vaj qilib ko'rsatishibdi. Nachora. Garchi kuchan kurdlari jangari odamlarga o'xshasa ham beozor ekan. Bizga daxl qilmasliklariga ishonch hosil qilgach, ko'ngilni to'q qilib, tusga tomon yo'l oldik. Tusda men yana Firdavsiy qabrini ziyorat qildim. Bir yo'la shoirning mozoriga qabrtosh o'rnatish haqidagi topshirig'im bajarildimi, yo'qmi, bilmoqchi bo'ldim. O'rnatishgan ekan. Faqat unda shoirning ismi sharifi va u haqidagi ma'lumotlar arab tilida yozilibdi. Firdavsiy esa asosan fors tilida ijod qilgan. Shuning uchun toshni almashtirib, yozuvlarni har ikki tilda yozishlarini tayinladim. Shundan so'ng g'arbga tomon harakatlandik. Nishopur cho'llaridan o'tayotganimizda shahar hali ham vayrona holda, ammo unga yondosh qishloqlar o'z ko'rku tarovatini yo'qotmay turganini ko'rdim. Nishopurdan o'tganimizdan so'ng askarlarimga endi to'liq jangovar holatda yo'l bosishimizni bildirib, saflanishga buyruq berdim, chunki bundan buyon har daqiqa sabzavor qo'shini bilan to'qnashishimiz mumkin edi. Oldimga poyloqchilarni yubordim. Ular agar qarama-qarshi tomondan dushmanning qorasi ko'rinsa, bizga xabar yetkazishlari lozim edi. Xuroson zaminiga qadam bosgan kunimdan beri o'g'illarimdan biror bir xabar olmagandim. Jahongir qayerda-yu, Shayx Umar qayda bilmasdim. Turgan gapki, ular ham men haqimda hech narsani bilishmaydi. Niyatni yaxshi qilishdan o'zga chora yo'q. Dushman yurtida mamlakatning bu burchidan u burchiga chopar yuborib bog'lanishning imkoni yo'q. Shuning uchun ular ham men ham bir-birimizga o'zimiz haqimizda ma'lumot yetkaza olmasdik. Jang soatlari yaqinlashib kelayotganini his qilmoqda edim. Askarlarni ham otlarni ham charchatmaslik uchun asta yurib borardik. Ishonchim komil. Sabzavor hukmdori bizning kelayotganimizdan xabar topgan, ayni shu palla bizga tomon qo'shin tortib kelayotgan bo'lishi mumkin. Sabzavor amirining qo'shini 50-60 mingdan oshmasa kerak deb taxmin qilgandim. Shuningdek, ularning aksari piyoda bo'lsa ajabmas, chunki sabzavorliklar otda jang qilishni unchalik samarali usul deb hisoblamaydilar. Ular shu masalada juda xato qiladilar. Suvoriylar jangda piyodalardan ko'ra ustunroq imkoniyatga ega bo'ladilar, ayniqsa mana shunday Xuroson vodiysidek tekisliklarda jang samarali kechadi. Agar sabzavor amiri jang qilish uchun maydonga chiqmagan bo'lsa, men uni ahmoq deb atagan bo'lardim. Faqat ahmoq kishigina jangovar qo'shin bo'la turib, qal'a ichida berkinib, qamal qilishlariga yo'l qo'yib beradi. Ertasi kuni tong mahali qo'shin hozirlanib yo'lga tushishga tayyorlanib turgan payt poyloqchilarimiz uzoqda biz tomonga noma'lum bir qo'shin harakatlanayotgani haqidagi xabarni olib keldi. Angladimki, bu sabzavor qo'shini. Ular bizni yanchib tashlash uchun yo'lga chiqqan tayin. Men ularni ko'zdan kechirish uchun oldga qarab ot choptirdim. Baland bir tepalik ustiga chiqib dushmanni kuzatdim. Bir qarashda chamaladim. Dushman qo'shini asosan piyodalardan iborat, soni 70 ming atrofida. To'liq bir tekis jangovar safga tizilgan. Ular keng dala bo'ylab shimoldan janubga biz tomonga harakatlanmoqda edilar. So'l, markaz va o'ng qanotlar orasida bo'shliq yo'q, bir so'z bilan aytganda, bizga qarshi birorta ham tirqishi bo'lmagan jonli devor hosil qilib kelishmoqda edi. Sabzavor amirining jangovar tartibi menga xush yoqdi.
Bu uning dongdor jangchi ekanidan, jangohda vaziyatni boshqara olishidan darak berar. Ularda 70 ming, menda 40 ming jangchi. Son jihatdan ustunlik ular tomonda. Ular asosan piyodalar, biznikilar esa otliq. Bu jihatdan ustunlik biz tomonimizda edi. Qolganini kimning mahorati ustun bo'lsa, o'sha hal qiladi. Mening qo'shinim ham jangga to'liq tayyor edi. O'ng qanotni Qunarbek degan sarkarda boshqarardi. U o'rta bo'yli, kelib chiqishi mo'g'ullardan, juda jasur harbiy boshliqlarimdan edi. So'l qanot boshqaruvini Urgun Chetinga ishonganman. U chetinlardan. Ular haqida avval ham ma'lumot bergandim. Urug'doshlari kabi Urgun ham qo'rquv bilmas o'limdan qaytmasdi. Markaz boshqaruvini men o'zim qo'lga olgandim. Dushman qo'shinining jangovar tartibini ko'rganimdan keyin o'zim birinchi bo'lib markazga hamla qilib, jonli devorni yorishga qaror qildim. Qolgan ikki qanotning qanday harakat qilishini Urgun va Qunarbek yaxshi bilishardi. Ular ham o'z hududlarida avvalo jonli devorni yorib kirib, so'ng dushmanni o'rab olib, agar taslim bo'lmasalar, yanchib tashlaydilar. Ikki o'rtadagi masofa ham hiyla uzoq edi. Shuning uchun men uning qisqarishini kutib turishga ahd qildim. Nimaga deganda, hali jangga kirmay turib, uzoq masofa chopib borgan otlarimiz hansirab qolishi mumkin. O'rtadagi masofa qisqargach yana bir muammo paydo bo'ldi. Barcha sabzavorliklarning qo'lida nayza bor edi. Bu esa otliq qo'shin uchun jiddiy xatar tug'diradi. Nayzalar vositasida suvoriyni piyodaga aylantirib qo'ysa, bu qo'shinning jangovar ruhini tushirib yuboradi. Men darhol Qunar va Urgun Chetinni markazga yonimga chorlab vaziyatni maslahatlashdim. Ular mening fikrimni tasdiqladilar. Biz jang rejamizga biroz o'zgartirish kiritishga kelishib oldik. Men rejaga ko'ra yana vaqtni atay cho'za boshladim. Hujumga o'tishga buyruq bermadim. Sabzavorliklarning birinchi bo'lib hujum boshlashlarini kutdim. Shunday ehtiyotkorlik qilganimdan orqilmayman, chunki harbiy sarkarda o'zining martligi, o'limdan qo'rqmasligini pesh qilib, ko'r-ko'rona o'zini o'zi nobud qilmasligi kerak. Aksincha, vaziyatni to'g'ri baholay bilishi, harbiy boshliqlari bilan maslahatlashib, samarali jang usulini tanlashi lozim. Sabzavor qo'shini juda yaqin kelgach, men jangchilarga o'q yoylarini hozirlashlarini va o'q otishga tayyor turishlarini amr qildim. Bergan topshirig'imga ko'ra, ular uch toblangan o'qlardan foydalanishlari lozim edi. Bizning uch toblangan o'qlarimiz har qanday himoya moslamasini teshib o'tishga qodir. Yaqin masofadan esa halqali zirhning sim to'rini ham dabdala qila oladi. Mavrovnahr ustalari uni quyidagicha tayyorlaydilar. 100 man miqdordagi tuzni 100 man miqdordagi suvga eritadilar. Bir Mavrovnahr mani 2,5 Tabriz maniga teng. Bu 3 kilogrammni tashkil etadi. Natijada quyuq, yopishqoq tuz qorishmasi hosil bo'ladi. O'qning uchi olovda oqargunga qadar qizdiriladi va undan so'ng qorishmaga solinadi. Bu jarayon 3 marta takrorlanadi va 3-chi martadan keyin o'qning uchi olov bilan sayqallanadi. Ana shu tartibda tayyorlangan o'q toblangan o'q deyiladi. U hattoki mustahkam metalni ham teshib o'tadi. Qilich va nayzaning tig'ini ham shu tahlil toblasa bo'ladi, ammo bizda asosan bu usuldan o'q tayyorlashda foydalaniladi. Sabzavor amirini Ali Sayfiddin deyishar ekan. U menga tengdosh bo'lib aytishlarcha qo'rqmas, mard, botir, shuning bilan bir qatorda ilmli kishi. Men uni jangchilari orasidan izlab topa olmadim. Topganimda unga o'q uzib Mavrovnahrlik ustalarining qurolsozlik mahoratini, o'zimning tirandozlik qobiliyatimni ko'rsatmoqchi edim. Bizning yaqin masofadan otgan o'qlarimiz Ali Sayfiddin qo'shinini to'zg'itib yubordi. Har gal o'q otib dushman jangchisini qulatar ekanman, sabzavorliklar uzun nayzalariga ishonganliklari, shu nayzalari bilan otliq qo'shinimga katta talofat yetkazmoqchi bo'lganlariga ishonchim orta bordi. To ularning jangovar saflari tartibsiz holga kelmaguncha hujumga o'tmay turdim. Zero bir safda tizilgan jangchilargina nayzalaridan to'sin hosil qila oladilar. Dushman qo'shini yaxshigina alg'ov-dalg'ov bo'lganiga
ishonch hosil qilgach hujumga o'tdik. Shunda Ali Sayfiddin faqatgina nayzalariga orqa qilmaganligini angladim. Ular biz tomonga prash vositasida tosh yog'dira boshladilar. Ko'p jangchilarim hali jangga kirmay tutday to'kildi. Talofat katta bo'lsa ham ortga chekinmaslikka qaror qildim. Yarim yo'ldan ortga qaytish askarlarimizning jangovarlik kayfiyatini sindirishi barobarida dushman qo'shinini ruhlantirib yuborgan bo'lar edi. Yana bir yomon tomoni, dushmanning to'zg'ib qolgan qo'shini fursatdan foydalanib o'zini o'nglab olgan, yana bir safga tizilgan bo'lardi. Sabzavor jangida bizning asosiy jang qurollarimiz o'q-yoy, qilich va oy boltadan iborat edi. Tajribamdan kelib chiqib aytishim mumkinki, otliq suvoriy uchun jangda qilich u qadar samara bermaydi. Otda turib, qilich bilan berilgan zarba dushmanni safdan chiqarmaydi, toki bo'g'zi kesilmasa yoki qorni teshilmasa yovni yerga qulata olmaysan. Qilichni sirmash chog'ida chavandoz otning kuchi va harakatidan ham to'g'ri foydalanmoq lozim, lekin hamma ham buni qila olmaydi. Talatop jang chog'i suvoriyning ostidagi otning harakatini boshqarish imkoni bo'lmaydi. Dushmanni qulatadigan zarba berish uchun otning kuchi bilan jangchining kuchi uyg'unlashishi lozim. Ya'ni ot zarba berilayotgan chog' sapchib oyoqlarini yerdan uzish kerak. Ot ustida qilinadigan jangda oy boltadan foydalangan afzalroq. Uning dastasi anchayin uzun va oybolta bilan berilgan kuchli zarba har qanday himoya moslamasi qalin jangchini ham yer tishlatadi. Ikki qanotdagi jangchilarim samarali jang olib borishmoqda edi. Ular dushman qobig'ini yorib, raqiblarining dodini berishardi. Mening jangchilarim jang paytida ham dushman bilan savasha turib ham ularning xatti-harakatini kuzatib borishimni yaxshi bilishardi. Mening nazarimga yomon bo'lib tushishdan qo'rqib, har qanday vaziyatda bo'sh kelmaslik payida bo'lishardi. Ular ikki holatni kechira olmasligimni yaxshi bilishardi. Birinchisi xoinlik, ikkinchisi qat'iyatsizlik. Shu bois vaziyat qanday bo'lmasin, qat'iyat bilan jang qilar edilar. Men jangchilarimga nisbatan qattiq qo'lman. Yumshoq ko'ngillik qila olmayman, chunki o'zimga o'zim talabchanman. Shuning uchun ham jangchilarim menga so'zsiz bo'ysunishadi, balki ana shu jihatlarimni qadrlashar. Xavf-xatarning yuziga qarash uchun mening yo'limga charchoq va qo'rquv g'ov bo'la olmasligini jangchilarim teran anglaydilar. Aksari ana shu sifatlarni o'ziga singdirganini ham tan olib aytishim kerak. O'rmonga sher hokim bo'lsa, quyonlar ham sher yurak bo'lib sher yurish qiladi deganlari shu bo'lsa kerakda. Dushmanga yaqinlashganimiz sari uning qarshilik ko'rsatishi keskin tus olmoqda edi. Garchi Ali Sayfiddin qo'shinini sochib yuborgan bo'lsak-da, ular tezda birikib, uzun nayzalari bilan yo'limizga g'ov bo'lmoqda edilar. Nayzalar qadalgan otlar qulab, piyoda bo'lib qolgan jangchilarimiz zaxiraga chiqib ketmoqda edi. Bu sharoitda ularning jangohda qolishlaridan foyda yo'q. Dushmanning zug'umi dam sayin ortib bormoqda. Son jihatdan ustunlik shu o'rinda ularning foydasiga o'ynayotgani aniq edi. Shunday bo'lsa ham, qanotdagi jangovar harakatlar meni qanoatlantirdi. Ularning hududlarida dushmanning holi tang edi. Buni ularning chekina boshlaganidan bilsa bo'ladi. Qanotdagi vaziyat markazga ham naf bera boshladi. Ali Sayfiddin zaiflashib qolgan qanotlarini tetiklashtirish uchun markazdagi jangchilarining bir qismini qanotlarga ko'chirdi. Biroq markazga eng saralangan jangchilarini qo'ygani bois biz har qancha urinmaylik dushmanning qarshiligini yenga olmayotgandik. Jangni to'xtatish esa mag'lubiyat bilan teng. Shuning uchun ham ko'p talofat ko'rayotgan bo'lsam ham markazdagi jang suratini tushirmadik. Qanotlardagi jang esa yanada ko'zni quvontirarli manzara kasb eta boshladi. Qunar bilan chetin dushman ichkarisiga juda chuqur kirib bordilar. Hatto dushman askarlaridan bir nechasini asirga olishga ham ulgurdilar. Asirlardan biri Ali Sayfiddinning ukasi Muhammad Sayfiddin ekan. Yaxshilab qo'riqlashlarini tayinlab yana jangga sho'ng'idi. Ali Sayfiddin qanotlardagi vaziyatdan rosmana tashvishlana boshladi. Yana markazdagi sara jangchilardan olib qanotga tashlamoqchi bo'ldi. Ketma-ket hujumlar uyushtirib,
bunga yo'l qo'ymadim. Shunda Ali Sayfiddin markazdagi jangchilarga chekinish haqida ko'rsatma berdi. Shunday qilmasa ular hademay qurshovda qolardi. Jang mening muvaffaqiyatim bilan yakun topdi. Ali Sayfiddinning chekingan qo'shinini ta'qib qilmadim. Buning ikkita sababi bor edi. Birinchisi, quyosh bota boshlagandi, hademay kech tushadi. O'zim uchun notanish bo'lgan hudud sharoitida dushmanni ta'qib qilish foydamga emas, zararimga o'ynab ketish ham mumkin edi. Ikkinchi sababi, jangda ko'p jangchilarimdan ayrildim. Dushman esa talofati har qancha katta bo'lmasin, son jihatdan hali ham bizdan ustun edi. Shuning uchun jangni hozircha to'xtatib, ertagacha kutishni ma'qul ko'rdim. Ehtimol bu orada yangi kuchlar kelib safimizga qo'shilar degan ilinjim ham yo'q emasdi. Jang tugagach harbiy sarkardalarimni huzurimga chorlab vaziyat haqida ma'lumot berishlarini so'radim. Jangda 15 ming otliq askarlarimizdan judo bo'libmiz. Nachora 70 minglik qo'shinga qarshi deyarli yarim barobar jangchilar bilan kurashdik. Qolaversa, dushman ham mardonavor jang qildi. Jang maydonida jangovar hayqiriqlar sadosi tingach, osmonda o'laksa xor qushlar paydo bo'ldi. Bu kech ular bayram qiladigan bo'lishdi. Ozuqa mo'l ancha, bir maydon jasad. Qorong'i tushib qolgani bois o'liklarni terib, ko'mishga ulgurmadik. Bundan tashqari men Ali Sayfiddin to'satdan bostirib kelishi mumkin degan shubhada edim. Shu bois qo'shinni mudofa holatida tutib turishga majbur edim. Agar ularning ma'lum bir qismini o'liklarni ko'mishga jalb etsam, kuchimiz qirqilib yanada zaiflashib qolishimiz tayin edi. Lashkarboshi kunduzgi ayovsiz jangdan keyin garchi uni g'olibona yakunlagan bo'lsa ham, bir qator muammolar girdobida bo'ladi. Harbiy bo'linma boshliqlarining ma'lumotlarini tinglaydi, yaradorlarga zaruriy yordam ko'rsatishni nazorat qiladi. O'z qarorgohini tartibga keltirib, mudofaa qobiliyatini mustahkamlaydi. Ertaga yangidan boshlanadigan jang rejasini tuzadi. Men Muhammad Sayfiddinning chodirini mening chodirimga yaqin joyda tikishlarini so'radim. Maqsadim u bilan suhbatlashib, sabzavor qo'shini haqida ma'lumot olish edi. Kechki payt unga namoz o'qishga imkoniyat berdik. Shu payt yonimda Qunarbek o'tirgandi. U Mahmud Sayfiddinning namoz o'qishini ko'rib hayratlandi. "Ey amirim, qarang uning namoz o'qishini, qiziq-a?" dedi u. Garchi Qunarbekni hayratlantirgan narsa nima ekanini bilsam ham bilmagan bo'lib so'radim. "Nimasi qiziq?" "U qo'llarini qovushtirmay namoz o'qiyapti." Qunarbek Shia mazhabidagilarning o'zgacharoq tarzda namoz o'qishlaridan bexabar edi. Shuning uchun bu hol unga g'ayritabiiy bo'lib tuyulgandi. Unga oddiygina qilib tushuntirdim. Bilki, har bir musulmon kishi namoz o'qiyotganida o'zini Xudoning huzurida turgandek his qiladi. Bu vaqtda u qanday holatda turmasin, hurmatini, bandaligini ifoda etadi. Har bir musulmonga hurmat va ehtiromini o'zi qanday xohlasa shunday bildirishga ruxsat etilgan. Faqat uning holati hurmat ehtirom ko'rsatish tartib qoidalariga mos kelsa bas. Biz sunniylar Allohga murojaat etayotganimizda qo'limizni ko'ksimizga qovushtiramiz. Shiyalar esa qo'llarini ikki yoniga mahkam qisib namoz o'qishadi. Agar musulmonlar orasida ikki qo'lini boshiga qo'yib, Allohga hurmatini ifodalaydigan qavm bo'lganida edi, ular ham qo'llarini boshlariga chalma qilib namoz o'qishga haqli bo'lar edilar. Shundan so'ng Muhammad Sayfiddin bilan anchayin suhbatlashib o'tirdim. Akasining qo'shini haqida batafsil ma'lumot olish uchun uni to'xtovsiz savolga tutdim. Aytishcha, kunduzgi jangda 75 ming sonli qo'shini bilan ishtirok etgan ekan. Qal'ada yana 30 ming kishilik zaxira jangchilari bor, dedi u. Baxtimizga o'sha kech o'g'lim Jahongirning chopari paydo bo'ldi. U mening shu atrofda ekanimni eshitib, poyloqchi yuborgan ekan. Jahongir yarim kechasi kelib bizga qo'shildi. Undan Shayx Umar haqida so'radim. Hech qanday ma'lumot yo'qligini aytdi. So'ng faqat shartlashganimizdek u sabzavor janubidagi Mazinanga yetib kelish kerakligini bilaman xolos, dedi u.
Jahongir boshli qo'shinning kelib qo'shilishi bilan bizning kuch-qudratimiz tiklanib, yana jangovar safimiz kengaydi. O'sha kech sabzavor amiri qarorgohimizga hujum qilmadi. Ertasi kuni askarlarim o'liklarni ko'mish bilan mashg'ul bo'ldilar, ammo qushlar ko'p jasadlarni nimtalashga ulgurishibdi. Qo'shinimga yangi kuchlar kelib qo'shilganidan xabar topgan Ali Sayfiddin ochiq maydonda yana bir karra men bilan bellashishni istamadi. Bu uning uchun mag'lubiyat bilan tugashini angladi. Shu bois zo'r berib chekinishga tushdi. Sabzavorga yetib borib qal'a devorlari ortiga berkindi. Avval ham aytgandim. Qamal o'ta yoqimsiz mashg'ulot. Kutishdan charchab ketasan. G'alaba qilishni istasang, toqat qilasan barchasiga. Men sabzavor haqida Muhammad Sayfiddindan olgan ma'lumotlardan boshqa biror bir tasavvurga ega emasdim. Sabzavor vodiysi Nishopurniki singari muhtasham emas ekan. Ayniqsa, cho'lni changitib esayotgan shamol qum zarralarini betga sochib bezdirib qo'ymoqda edi. Bu hol xususan qamal kunlari bizga rosa noqulaylik tug'dirdi. Sabzavor qamalida ham Nishopurda qo'llagan usullarimni qo'lladim. Suv yo'llarini berkitdim. Shahar atrofida uzoq va yaqin kuzatuv nuqtalarini tashkil etdim. Ular mabodo shahar ichkarisi bilan bog'laydigan yerosti yo'llari bo'lsa, shu yo'llar orqali shaharga yordam sifatida oziq-ovqat mahsulotlari va suv kiritilishiga yo'l qo'ymasliklari kerak. Tevarak atrofdagi qishloqlardan usta duradgor va lahm qazuvchilarni yollab keltirdim. Duradgorlarga daraxtlarni kesib, ko'chma minoralar yasashni, lahm kovlovchilarga esa shaharning to'rt tomonidan qal'a devorigacha yerosti yo'li qazishni buyurdim. Lahmning narigi boshida xandaksimon chuqurlar hosil qilishlarini tayinladim. Bundan tashqari shaharning to'rt tomonida g'ish va taxtadan to'rtta baland minora qurishlarini buyurdim, toki undan shahar ichkarisini kecha-yu kunduz kuzatib turish mumkin bo'lsin. Shahar aholisining ko'pligi meni quvontirdi, chunki bu oziq-ovqat taqchilligini vujudga keltiradi. Oxir oqibat shahar ahli ochlikka chidayolmay tormor bo'lishdan o'zga chora topmaydi. Biroq keyinroq xabar topdimki, sabzavor hokimi qamal muqarrar ekanini bilib, juda ko'p miqdorda oziq-ovqat va suv g'amlab olgan ekan. Shaharni ishg'ol qilishga tayyorgarlik ishlari ketayotgan palla Shayx Umardan hech qanday darak yo'qligi meni qattiq tashvishlantira boshladi. 40 ming kishilik qo'shini bilan Mazinanga kelishi kerak edi. Mazinan bu yerdan uncha uzoq emas, lekin undan hech qanday xabar yo'q edi. Shu bois Jahongirga 4 ming kishilik suvoriylar bilan Mazinanga borishni tayinladim. Jahongir va uning suvoriylari yo'lga tushdilar. Biz esa shaharni qamal etishda davom etdik. Biz har kuni o'qqa noma bog'lab shaharga otardik. Unda shahar ahli va amir askarlariga murojaatimiz bitilgandi. Murojaatda qarshilik ko'rsatishni bas qilib, taslim bo'lish taklifimiz aks etgandi. Shuningdek, agar taklifga ko'nsalar, shahar ahliga omonlik berilishi, mol-mulklarining daxlsizligi kafolatlanishini, aks holda keskin jazo choralari qo'llashga to'g'ri kelishi haqida ogohlantirilgan edi. Ammo qilgan barcha xatti-harakatlarimiz zoye ketdi. U tomondan kutilgan javob bo'lmadi. Bir kuni Ali Sayfiddinga devor ustiga chiqib men bilan muloqot qilishini so'rab nomo jo'natdim. Kechqurun u qal'a tomida ko'rinish berdi. Uning ukasi Muhammad Sayfiddinni qal'aga yaqinroq olib borishlarini aytdim. Bizning o'qchilarimiz uni nishonga olib otishga tayyor turishardi. Agar qal'adan bizga tomon bitta o'q uchadigan bo'lsa, Muhammad jon beradi. Ali Sayfiddinning o'qchilari yoylari orqalarida ekanini ko'rsatib, o'q otmoqchi emasliklarini namoyon qildilar. Jarchi o'rtada turib mening nomimdan Ali Sayfiddinga gapimni yetkazdi. Ey Ali Sayfiddin, agar sen shahar darvozalarini ochib, shaharni topshirmasang, ko'z o'ngingda ukang Muhammad qatl etiladi. Ali Sayfiddin baland ovozda dedi. Ey Temurbek, ukam bilan gaplashishga ruxsat berasanmi? Ruxsat berdim. U ukasiga, ey Muhammad, deb murojaat etdi.
Sen qal'ani topshirish evaziga tirik qolishni xohlaysanmi yoki bundan ko'ra o'limni afzal ko'rasanmi? Muhammad akasiga bir og'iz so'z bilan javob qaytardi. Kurashinglar, so'ng menga yuzlanib dedi. Temurbek, jallodingni chaqir, men o'lishga tayyorman. Jarchiga so'zlarimni takrorlab turishini tayinlab bir voqeani so'zladim. Jangchi uni baland ovozda takrorlab turdi. Muhammad, mening ajdodim Alp Arslon bundan 50 yil muqaddam Vizantiya qiroli Diogen IV bilan jang qilib, uni yenggan va asir olgan ekan. Vizantiya qiroli Armanistonda asir olingan. Uni zanjirband qilib, ajdodimning huzuriga olib kelishibdi. Alp Arslon undan, agar sen meni yengganingda va men sening asiring bo'lganimda nima qilarding deb so'rabdi. Diogen IV, men seni sotgan bo'lardim deb javob qaytaribdi. Alp Arslon taajjublanibdi. O'ldirish o'rniga sotarmiding? Nega? U debdi. Chunki sening o'liming ahamiyatsiz. Binobarin zanjirband holatingni o'zi o'lganning o'likni yana bir bor o'ldirishdan ne naf? Undan ko'ra seni sotib foyda olganim ma'qul emasmi? Deb boshida mantiqsizdek tuyulgan fikriga oydinlik kiritdi u. Alp Arslonga bu muloqot ma'qul kelibdi. Mantiqli mulohazakorlikdan bahri dili yayrab, "Xo'sh, meni kimga sotarding?" debdi u nihoyat qirolni chuv tushirish uchun. "O'zingga," javob qilibdi u, "yoki sotib olishni xohlagan boshqa birovga." Alp Arslon bu taklifga darhol rozi bo'libdi. Savdolashadigan boshqa odam yo'qligi tufayli Diogen IV'ni uning o'ziga sotibdi. Ey Muhammad Sayfiddin, agar sen ham xohlasang o'zingni sotib ol, agar istasa akangga ham sotishim mumkin. Ali Sayfiddin ovoz berib, ukasi uchun qancha mablag' talab qilishimni so'radi. Men unga Muhammadning bahosi 1 qurur dinar ekanini aytdim. U esa butun boshli shaharda hatto 1 qururlik naqd dinar yo'qligini bayon qildi. Menga yolg'on so'zlayotganini, 100 ming kishilik qo'shini bor odamda behisob qurur bo'lishini ta'kidladim. Chunki katta mablag'ga ega bo'lmagan kishi shunday katta qo'shinni to'play olmaydi. Bu rad etib bo'lmaydigan haqiqat-ku. Sabzavor amiri sas berdi. Ukamning hayoti uchun senga 100 ming dinar to'lashim mumkin, shu pulni ham to'plab beraman. 100 ming dinarlik savdo qandaydir bir savdogar vachcha uchun arzir ehtimol. Ammo sabzavor amirining ukasi bunchalik arzonga sotilmaydi, dedim unga. Shunda amir savdoga nuqta qo'ydi. Hatto ukam uchun ham aytganimdan ortig'ini to'lay olmayman. Mendan gunoh soqit. Alp Arslonga o'xshab ukangni hayotini sotmoqchi edim. Sen esa Diogen IV kabi uni sotib olmading. Boshqa xaridorlar bo'lmasa uni o'ldirishdan o'zga choram qolmaydi deb amirni oxirgi marta ogohlantirdim. Sababi uni bu yerda tirik saqlashdan hech qanday foyda yo'q. O'sha kechasi ukasining qasosi uchun Ali Sayfiddin bizga hujum uyushtirdi. Tun yarimdan oshganda to'satdan shahar darvozalari sharaqlab ochildi. Undan amirning askarlari otilib chiqib bizga hamla qildilar. Yana mingga yaqini narvonlardan tushib keldi. Ayrimlari qo'llaridagi mash'alalar bilan bizning chodirlarimizga o't qo'ydi. Shu yo'l bilan bizni esankiratib qo'ymoqchi, bizning o'zimizni o'nglab, kuchlarimizni sarishtalab olishimizga xalaqit bermoqchi bo'lishdi. Men bir qoidaga amal qilib kelaman. Biror bir qal'ani qamal holatida tutib turgan chog'im, otlarni qarorgohimga yaqin joyda saqlamayman, chunki qamaldagi qal'adan sirg'alib chiqib dushman tomon hujum qilishi tajribada ko'rilgan. Shunday chog'da qarorgohda otlar ham bo'lsa, bu yer shunaqangi alg'ov-dalg'ov bo'lib ketadiki, bosqinchilarga qarshi erkin kurasha olmay qolasan. Agar qarorgohga o't tushib, alanga olsa, ana unda ko'rasan tomoshani. Garchi bizning otlarimiz shovqin-surondan qo'rqmasa ham, olov ularni cho'chitishi mumkin. Shovni uzib, uzoqlarga qochib ketadi. O'shanda ularni keyinchalik to'plash ham ortiqcha tashvish tug'diradi.
Avvaldan otlarimizni qo'shindan orqaroqda joylashtirganimiz sababli o'sha kech biz aytarli aziyat chekmadik. Men avvalroq Qunarbek va Chetinni ogohlantirgandim. Bizning kuchlarimiz joylashuvi jihatdan tarqoq bo'lgani va sabzavor amiri qal'a ichkarisida uyushgan holda turgani bois kutilmagan bir vaqtda bizning tarqoq kuchlarimizga hamla qilish ehtimolidan xoli emasdi. Bizning kuchlarimiz joylashuvi jihatdan tarqoq bo'lgani va sabzavor amiri qal'a ichkarisida uyushgan holda turgani bois kutilmagan bir vaqtda bizning tarqoq kuchlarimizga hamla qilishi ehtimoldan xoli emasdi. Shunday hol sodir bo'lsa, kelishganimizdek Qunarbek va Chetin qarorgohlaridan barcha kuchlar bilan mening huzurimga yetib kelishlari va biz kuchlarimizni muvofiqlashtirib, dushmanning hamlasini bartaraf etishimiz lozim edi. O'sha kech hamma yoqni sabzavorliklarning baqir chaqiriqlari, oh-vohlari, so'kinib aljirashlari bosib ketdi. Mana shunday yarashmagan qiliqlari ularga kuch bag'ishlasa kerak. Bu arada Qunarbek va Urgun Chetinlar yetib kelishdi. Biz kuchlarimizni muvofiqlashtirdik. Qunarbek o'ng qanotni, Chetin esa chap qanotni boshqaradigan bo'ldi. Qal'aning sharqiy qismida joylashgan hujumkor qismni men o'zimga oldim va biz qarshi hujumga kirishdik. Mash'ala bardorlarimiz jang maydonini yoritib turishdi. Qarorgohimiz gurillab yonayotgani bois shu'lasi jang maydonining ma'lum qismini yanada yorishtirib turardi. Men qo'limda ikkita oybolta bilan chap va o'ngdan hamla qilayotgan sabzavorliklarni yer tishlatmoqda edim. Chetin va Qunarbek boshliq jangchilarimiz ham bo'sh kelmadilar. Hammamizning maqsadimiz bitta, fursatdan foydalanib shaharga yopirilib kirish edi. Ayni paytda mening barcha kuchlarim sharqqa qaratilgandi. O'ng qanot shaharning shimoliy, so'l qanot esa janubiy qismini qamrab, barchamiz birgalikda qal'aning sharqiy qismida joylashgan ikkita katta darvoza tomonga yaqinlashib bormoqda edik. Sabzavorlik jangchilar qilich bilan, biz esa oybolta bilan chopishardik. Dushman jangchilari tutdek to'kilib bormoqda edi. Biz ularni shahar darvozasiga 50 zar masofa qolgunga qadar ta'qib etib bordik. Shu payt amirning buyrug'i bilan darvozalar berkildi. O'shangacha sabzavorliklar ayovsiz kurashib kelayotgandi. Ukasi kabi bularni ham taqdir izmiga topshirib, amir darvozalarni yopib olgach, askarlarning jangovar ruhi tushib ketdi. Qal'adagilar darvozani yopgach turgan gapki, uning ortida yana tosh devor barpo etadilar. Agar biz bor kuchimiz bilan harakat qilib, tashqarida qolgan dushman jangchilarini darvozaga siqib borsak, ehtimol tosh devor qurilishiga xalal beramiz. Shuni reja qilib turgandim, chorasizlikdan shalvirab qolgan dushman jangchilari qurollarini tashlab taslim bo'lishdi. Bu ishimizni yanada osonlashtirdi. Biz darvozaga juda yaqin bordik, ammo darvoza ortida tosh devorni qalab bo'lishgandi. O'sha kecha bizning hamma narsamiz yonib ketdi, faqat otlarimizga ziyon zahmat yetmadi. Bundan tashqari, kechki jangda ishtirok etgan sabzavorliklarning ko'plari o'lib ketdi. Bir qismi yarador ahvolda, boshqalari chorasizlikdan bizga asir tushdi. Ertalab jarohati og'ir jangchilarni qatl etishga buyruq berdim, chunki ularni saqlash uchun imkoniyatimiz yo'q edi. Yengil yaralangan va sog'lom asirlarni u bu ishlarga jalb etib, qal'a ishg'ol etilgandan so'ng to'lov evaziga ozod qilish maqsadida tirik qoldirdim. Tong yorishgach, bir siqim kulga aylangan chodirlarimiz turgan joyni, kechagi jangda halok bo'lgan askarlarimning murdasini ko'rib, g'azabim qaynadi. Sabzavorni qo'lga kiritgan kunim shahardagilarni bitta qoldirmay qilichdan o'tkazaman deb o'zimga o'zim so'z berdim. Kechki to'qnashuvdan keyin men sarkardalarim oldiga shahar darvozalari osha ichkariga yorib kirish harakatlarini tashkil etish vazifasini qo'ydim. Lekin bu ish juda ehtiyotkorlik bilan, keraksiz yo'qotishlarga yo'l qo'ymagan holda bajarilishi shart ekanini ta'kidladim. Ammo Nishopurda qo'llagan usulimiz, ya'ni devor osha shaharni ishg'ol qilish rejasi bu yerda ish bermasligini bilardim. Chunki Ali Sayfiddin Muidaning qo'shini bunga yo'l qo'ymaydi. Biroq samarasiz bo'lsa-da bu usulni qo'llaganim dushmanning e'tiborini asosiy rejamizdan chalg'itish uchun edi.
Shubhasiz, qal'a devorlari ostida muntazam to'qnashuvlar, baqiriq-chaqiriqlar bo'lib tursa, ular yer osti yo'lagi kovlanayotganidan bexabar qoladilar. Cho'kish, belkurak va boshqa asboblarning tovushi eshitilmay turadi. Topshirig'imga ko'ra jangchilarimiz to'xtovsiz ravishda qal'a devorlariga hamla qilib turishdi. Hatto kechalari ham mash'alalar yorug'ida hujumlar uyushtirib, himoyachilarni sarosima holatida ushlab turdilar. Bir necha dovyurak jangchilarim mana shu jarayonlarda devor oshib shahar ichkarisiga kirishdi ham. Ammo uzoqqa bormay dushman o'qidan halok bo'lishdi. Garchi urinishlari zoya ketgan bo'lsa-da, qal'a himoyachilarini anchayin chalg'itib turishdi. Bu vaqtda bir guruh askarlarimiz lahm kovlar, yana bir guruh esa qo'rxonada porox tayyorlash bilan mashg'ul edi. Porohning qarorgohida emas, Nishopurda tayyorlanayotgani ham ikki vajdan edi. Birinchidan, bu ish o'ta murakkab va xavfli bo'lib, o'ta ehtiyotkorlikni talab etardi. Uni tayyorlash chog'ida poroxli idish portlab, bir necha kishi o'lgan hollar ham bo'lgan. Shuning uchun ham bu ishni tinch va bexavotir joyda amalga oshirgan ma'qul. Ikkinchidan, bu ishni qarorgohda amalga oshirsak, sabzavor amiri xufiyalari orqali bu sirdan voqif bo'lishi mumkin. Sirni sendan boshqa yana birov bilsa, uning sirligi qolmaydi. Ehtimol qishloq aholisining yordamchi ishlarga yollanganlari orasidan kimdir amirga gap yetkazib, bizning qilayotgan ishlarimiz haqida ma'lumotlar berib turgandir. Balki u ko'chma minora qurilayotganidan, hatto lahm kavlanayotganidan ham xabar top ulgurgandir, ammo uning poroxli zaryat haqida bilishini sira-sira istamasdim. Chunki bu shaharni ishg'ol qilish uchun bisotimizda qolgan so'nggi imkonimiz edi. Men odamlarimni lahm kovlash ishini tezroq yakunlashga shoshirmoqda edim. Sharoit mening xohishim bilan hamisha hisoblashavermaydi. Sharqiy va janubiy yo'nalishdagi lahmlardan farqli o'laroq qolgan ikkita yerosti yo'li qurilishi yakuniga yetishi gumon edi, chunki g'arbiy yo'nalishdagi yerosti yo'li o'pirildi. Bu ishga mas'ul bo'lgan jangchimni qattiq jazoladim. Bu boshqalarga ham saboq bo'lishi kerak. Men bergan topshiriqlarim bekamu ko'st, zarracha xatolikka yo'l qo'yilmagan tarzda bajarilishi shart. Shimoliy yo'nalishdagi lahm esa ulkan toshga borib taqalgan. Uni na ostidan, na yon atrofidan aylanib o'tishning imkoni bo'lmagani tufayli undan ham voz kechishga to'g'ri keldi. Bu yo'nalishga mas'ul bo'lgan jangchim cho'chib turgan ekan, bunda sening aybing yo'q deb uni tinchlantirdim. Demak, bizning hisobimizda shimoliy va janubiy tomondan qal'a devoriga borib taqaladigan yer osti yo'laklari qoldi. Shaharga ham ana o'sha tomondan kiramiz. Hamma ishlar nihoyasiga yetgach, harbiy bo'linma rahbarlari bilan kengashdim. Shaharga kunning qaysi qismida hujum qilish maqbul ekanini maslahatlashdik. Ko'pning fikri bir yerdan chiqdi. Haqiqatan ham sabzavor katta shahar, boz ustiga biz uning shart-sharoitlari bilan tanish emasmiz. Kechqurun har qancha yoritqichlarimiz bo'lmasin, begona hududda juda ko'p chalg'ishlar, adashishlar ro'y berishi mumkin. Ko'plab pistirmalarga duch kelish ehtimoli ko'proq. Shuning uchun ham qal'aga kunduzi bostirib kirganimiz ma'qul. Hamma joy kaftdek ko'rinib turadi. Hech nima, hech kim nazardan qochmaydi. Lahm kovlovchilar uning so'ngida shahar devori ostida kattagina chuqur qazigan ekanlar. Har ikki o'ra, har biri 100 morona xir mani miqdorida porox zaryadi bilan to'lg'izildi. Plik tortildi. Endi unga faqat o't qo'yilsa bas. Qachon o't qo'yishni esa harbiy kengash hal qiladi. Harbiy kengash chaqirilgan kunning ertasi subhi sahar hujum vaqti etib belgilandi. Ayrim yomon niyatda tayyorlanadigan narsalarning kishiga zavq bag'ishlaydigan g'aroyib jihatlari borligini bilardim. Ularning namoyishkorligi hatto dovyurak erlarning yuraklarini da to'lqinlantirib yuboradi. Shuning uchun ham plik yoqilgan payt safid muhre jangovar musiqa asbobini quloqning qomatga keltiradigan darajada baland qilib chalishlarini amr qildim.
Yusuf payg'ambar Isroililar qabilasidan bo'lgan. Muso payg'ambardan keyin Yusuf payg'ambar Xanan zaminidagi Cherixon shahrini ishg'ol qilganida xuddi shunday qilgan ekan. Xususan, shahar ustunlari qulayotgan payt jangovor musiqa asbobini chaldirgan. Ustunlar qulaganda qamaldagilarning yuraklari qinidan chiqqudek bo'lgan. Aynan shu asbobning tovushi ustunlarni qulatdi deb ishonganlar bir soat o'tmay taslim bo'lishgan. Harbiy kengashga yig'ilgan barcha harbiy bo'linma boshliqlariga shahar ishg'ol qilingach qarshilik harakatlarini ayovsiz bostirishlarini, Somiddin Sabzavoriy xonadonida jon saqlaganlarga teginmaslikni, xuddi shuningdek olimlar, shoirlar, hunarmand ustalar ham jazodan mustasno ekanini ta'kidladi. Men Somiddin Sabzavoriy haqida ko'p iliq gaplarni eshitgandim. Bu benazir olim, shahar muftisi, ammo muftiy sifatida emas, o'zining ilmiy salohiyati bilan anchayin mashhur edi. Ertasi kuni ertalab portlovchi moddaning pliklari yoqildi. Birozdan so'ng quloqni qomatga keltiruvchi sur tovushi yangradi. Ko'z yumib ochguncha bo'lmay qal'aning sharqiy darvozalari quladi, yer larzaga keldi. Poruxning gumburlab portlashi va devorning qulashidagi dahshatli manzarani tasvirlashga so'z ojiz. Keyinchalik menga so'zlab berishdi. Modda portlagan chog' shahar ichkarisidagi juda ko'p uylar qulabdi. Juda ko'p binolarning devorlari dars ketibdi. Bu tabiiy, chunki shu paytgacha biz bunday ko'p miqdordagi poruxli zaryadni portlatmagandik. Mening jangchilarim shiddat bilan ichkariga otildilar. U tomondan yig'i-sig'i dod faryod ko'tarildi. Men avvaldan bilgandim. Xuddi aytganimdek, barcha qal'a himoyachilari shaharning sharqiy va janubiy hududlariga ko'chib keldilar. Natijada boshqa hududlar himoyasiz qoldi. Jangchilarimga shaharning g'arbiy va shimoliy tomonidagi devorlari osha shaharga kirishni amr etdi. Shaharning to'rt tomonida barpo etilgan minoralar tepasidan jangning borishini kuzatdim. Voqealarni bor bo'yicha ko'ra olmayotganim tufayli shahar qal'asi devori ustiga chiqdim. Ichkarida har qarich uchun jang bormoqda edi. Shahar himoyachilari o'zlarini ayamay kurashardilar, ammo biznikilar ularni shahar markazi tomon siqib borardi. Jangchilarimning yuzi ko'zlarida g'alabaga ishonch barq urmoqda edi. Sabzavor hukmdori oilasidagi barcha ayollarni o'ldirib, so'ng o'g'li bilan shahar himoyachilari safiga qo'shilibdi. Ikkisi ham jangda mardlarcha halok bo'libdi. Bu xabar jang itmomiga yetib qolganidan, g'alaba muqarrar ekanidan darak bergandi. Bizning jangchilarimiz baland ovozda barchaga eshittirib, mening farmonimni yetkazardi. Ey sabzavor ahli, kim tirik qolishni istasa, Somiddin Sabzavoriyning uyiga yoki unga yondosh Mir masjidiga borsin, faqat ana shu joylar daxlsiz. Mir masjidni daxlsiz hudud deb men keyinroq Somiddin Sabzavoriyning uyi unchalik keng emasligini, u omonlik istagan ko'p odamni sig'dira olmasligini bilgach shunday qarorga kelgandim. Ey mening satrlarimni o'qib, janglar suronini tinglayotganlar, daxlsiz joy deb shit Somiddin Sabzavoriyning uyini belgilaganim uchun meni koyimang. Axir payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ham Makka shahrini zabt etganlarida daxlsiz joy deb Abu Sufyonning uyini tanlagan jangchilar orqali buni hammaga bildirgan edilar. Vaholanki Abu Sufyon payg'ambarimizning ashaddiy dushmani, sanamlarga sajda qilgan zot edi. Uning bilan qiyoslaganda Sabzavoriy shaxs sifatida Abu Sufyondan ustun. Bu har qalay yakka xudolik tarafdori va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni Allohning rasuli deb tan olgan. Kechki ibodat paytiga kelib shaharda jang suronlari tindi. Tirik qolganlar shoshilib kimdir uyiga, kimdir Sabzavoriyning hovlisi yoki masjid tomonga ketib bormoqda edilar. Shundan keyin askarlarimning shahardan o'lja olishlariga ruxsat berdim. Buyrug'imga binoan o'sha kuni Somiddin Sabzavoriyni shahar tashqarisidagi qarorgohimga olib kelishdi. Shayx kelganda odamlarim mening ko'chma masjidimni bo'laklardan yaxlit holga keltirmoqda edilar.
Men unda shom namozini o'qimoqchi edim. Shayx masjidga, ayniqsa gumbazlariga suqlanib boqdi. So'ng nega ularning birisi qizil, ikkinchisi yashil rangda deb so'radi. Yashil rang Allohning, qizil esa inson qudratining ramzi ekanini aytdi. Shayx Somiddin keksayib qolgan, uzun oppoq soqoli qomatiga salobat baxsh etib turgan kishi edi. U: "Ey Mavaronahr hukmdori, sen bugun menga beqiyos hurmat va ehtirom ko'rsatding. Mening uyimni daxlsiz joy deb e'lon qilding. Unda o'tirganlar omonlik topdilar. Mana shu oliy janobliging meni sendan yana bir narsani iltimos qilishga undayapti. Sen g'alaba qozonding. Shahar aholisining aksari jangda halok bo'ldi. Endi ularning mol-mulklariga daxl qilma", deb menga murojaat etdi. Men hurmat va ehtirom ila uning iltimosini rad etdim. "Ey shayx, jangda faqat sabzavor shahri talofat ko'rmadi. O'lgan faqat sabzavorliklar emas, men ham bu jangda ming-minglab jangchilarimdan judo bo'ldim. Ularning xuni uchun tovon olmasam bo'lmaydi, shu bois sening iltimosingni qabul qila olmayman. Uzr", dedim. Shu payt muazzin azon aytishga chog'lanmoqda, quyosh esa so'nggi nurlarini sarflab botmoqda edi. Men Shayx Somiddinni namoz o'qish uchun masjidga taklif qildim. U unamadi. "Sen o'z masjidingda o'z namozingni o'qiyver, ey amir, men esam shu yerda o'qiyman", dedi u. "Masjid meniki emas, Allohning uyi", deya uning gapiga tuzatish kiritdim. Shayx ibodat taraddudida edi. Shuning uchun boshqa bir so'z demadim. Cho'ntagidan nimanidir olib yerga qo'ydi va azon aytilishini kuta boshladi. "Sen hozir yerga olib qo'yganing nima?" so'radim unda. "Bu muhr. Har gal Allohga sajda qilganimizda peshonamizni unga tekkizamiz", dedi u. Men undan nima uchun bundayin qilishini so'raganimda esa u shunday javob qilinganida sajda joyi tozaligiga ishonch hosil qilinadi deb javob qaytardi. Men unga e'tirozimni aytdim. "Agar shunday bo'lsa, senga bitta emas, 7ta muhr kerak." "Nega 7ta?" ajablandi shayx. Unga javob qildim. "Negaki sof islom arkonlarida aytilishicha, Allohga sajda qilgan chog' yerning 7 qismi tozalanadi, ya'ni ayni shu holatda tanamizning 7 a'zosi tekkan joylar. Bu ikki qo'l va oyoq panjalari, ikkala tizza va peshona, to'g'rimi?" U buni tasdiqladi. Men esam uni yana savolga tutdim. "Bashardi, nega faqat peshonaga muhr tekkiziladi? Mantiqan olib qaraganda sajdagoh yerga tegadigan har 7 a'zo muhrga tegish kerak emasmi?" Shayx javob qilmadi. Shu asno muazzin azon aytdi. Namozdan so'ng shayx bilan uzilib qolgan bahsni davom ettirdim. "Ey shayx, shayton kim?" Shayx bu savolga ham yuzaki javob bilan kifoyalandi. "Ey amir, shayton farishta edi. Alloh uni o'z yonidan quvdi. O'sha vaqtdan boshlab hozirgacha, hozirdan qiyomatga qadar u Allohning bandalarini haq yo'lidan chalg'itish bilan shug'ullanadi", deya o'z fikrini ifoda etdi u. "Shaytonga berilgan shu ta'rif seni qoniqtiradimi?" deb so'radim undan. U: "Ha", deb javob qaytardi. Men bu borada boshqacha fikrda ekanimni aytdim. "Sen kabi bilimdon va olim odam shaytonni bu tarzda ta'riflamasliging lozim. Bu ta'rif avom uchun, shaytonni tasavvur qilishi oson kechishi uchun soddalashtirilgan talqin bu. Xohlagan bir odamdan so'ra, u aynan sen aytgan gaplarni takrorlaydi. Shaytonni moddiy bor deb biladi. Har xil qiyofada tasavvur etadi. Ularning nazdida shayton pistirmada turib, go'yo odamlarni yo'ldan urish bilan shug'ullanadi va hokazo. Aslida esa shayton bu boshvoqsiz ehtiros, biror bir narsaga keragidan ortiqcha mayl. U har bir insonning tabiatida mavjud.
Sırasını aytganda har birimizning borlig'imizda ikkita kuch ishtirok etadi. Birisi rahmoniy, xudodan va ikkinchisi shaytoniy. U odamlarni kayf beruvchi narsalarga tortadigan, qimorga mayl uyg'otadigan va boshqa taqiqlangan narsalarga havasini qo'zg'atadigan kuch. Shuning uchun ham tahorat, namoz, roza, nikoh va boshqa farz amallar kashf etilganki, toki odamlar ham ruhan, ham jismonan, ham ma'nan va axloqan toza yursinlar. Toki ularning zararli odatlarga vaqtlari qolmasin. Agar bilsang, olamning barhaqligi mana shunday kuchlarning mavjudligida. Ular bordan yo'q, yo'qdan bor bo'lmaydilar. Kamaymaydilar va ko'paymaydilar. Biz insonmiz. Zaminning sarvari koinot gultoji. Agar toza yursak, barcha kuchlarni boshqara olamiz. Alloh shuning tarafdori. O'zimizdan payg'ambar chiqarib vahiy yuborgani ham shundan. Uning talabi bitta: bo'ysunish yoki bo'ysunmaslik ixtiyoriy. Shunday qilib, kim sidqi dildan ibodat qilsa, roza tutsa, gunoh ishlardan tiyilsa, poklanadi. Gunoh ishlar, buzg'unchi xatti-harakatlar esa uning tozalik holatiga putur yetkazadi. Alloh mening, sening yoki boshqa birovning namoz o'qishimizga zig'ircha ehtiyoj sezmaydi. Buning unga zarracha ahamiyati yo'q. U bu narsani har lahza, har daqiqa gunoh yo'liga kirib ketishga tayyor ekanimiz haqidagi xayolga berilishdan asrash uchun yaratdi. Shayx Hisomiddin fikrlarimni obdon tinglab, "Ey amir, tan oldim. Sen ilmli kishisan va shu qadar ko'p narsa bilasanki, seni tinglab turib hech narsa bilmasligimni angladim." dedi chin ko'ngildan.